assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikra tahlil dasturining navbatdagi soni efirda demak unchalik uzoq bo'lmagan o'tmishda voqealar voqealar bo'lganki bugungi kundagi kabi haligi katta urushlarga juda yaqin qoldi deb hisoblangan endi de bugungi kundan farqi bor albatta ammo o'sha davrda ham ikkita katta yirik saltanat o'zaro urushib ketishiga bir bahiya qolgandi shu darajada bahya haqiqiy ma'nosida aytilyapti judayam to'g'rimi ixtiyor aka judayam oz qolgandi alloh hasradi mana bu urush bo'lmadi chunki bu urush bu uchinchi jahon urushi bu yadro urushi bo'lardi boshqachasi ham mumkin emas ruxsat bersangiz mana bu yerda bir iqtibos keltirsam amerikalik tadqiqotchining bir kitobida shunday hozir amerikalik tadqiqotchi pol bern bern yoki o'zining kuba raketa inqirozi urush ostonasi nomli kitobida shunday deydi ular amerika shaharlarini bir necha daqiqada yo'q qilib tashlashi mumkin edi hatto vashington ham xavf ostida edi naqadar uzoqda deb o'ylangan sovuq urush amerika ostonasida turardi ixtiyor <laughs> aka judayam qo'rqinchli holat bo'lgan bo'lsa kerak shunday assalomu alaykum e, dunyo tarixida yadroviy urush e, oltmish o'sha bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yildagichalik hech qachon bunchalik yaqin kelmagan hattoki gaz uh, tashlangan yo' yeah, q yo'q yeah. yaponiyaga uh, tashlangan yeah, u paytda amerikadan boshqa hech kimda yo'q boshqa hech kimda yo' hech kim yo'q aynan mana shu karib uh, inqirozi nihoyatda yaqin kelgan bunchalik yaqin kelgan boshqa oldin ham bo'lmagan keyin ham bo'lmagan ao bo'lmasin bo'lmasin ham ilohim uh, bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yil yana bir shunaqa inqiroz bo'ladi lekin bu darajada emas edi nihoyatda o'sha dahshatli bo'lgan dunyo sal bo'lmasa so o'sha uchinchi jahon urushi boshlanib ketish arafasida bo'lgan agar o'sha yerda sovet suv osti kemadagilari o'sha yadroviy qurol raketasini otganda tamom edi tamam. urush boshlanardi yuz foiz umuman sovet ittifoqi <coughs> ham bo'lmasligi mumkin albatta chunki o'sha aqshning natoning rejasida sovet ittifoqidagi katta shaharlar ro'yxati ham bo'lgan hu ming afsus biz toshkentni ham u yerda oltmish oltita shahar bo'lgan uni ichida toshkent ham bo'lgan afsuski E, endi bugungi mavzuga kelsak e, karib inqirozi e, bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yili o'n e, oltinchi yigirma sakkizinchi oktyabr kunlari olinadi ya'nio'n olti o'n olti va o'n sakkizinchi yigirma sakkizinchi oktyabr kunlari o'n ikki kun o'n ikki kun mana shu e, inqirozning uchiga chiqqan ya'ni apageyasi hmm. e, endi ikkinchi jahon urushidan keyin bilasiz aqsh boshchiligidagi kapitalistik lager va e, sssr boshchiligidagi sotsialistik lagerlarga bo'lindi dunyo qolgan uchinchi üç, dunyo deb ataladigan mamlakatlar umuman boshqa mamlakatlar ham betaraf mamlakatlar ham qaysidir ma'noda mana shu ikkita lagerni bittasiga e, tanlashga majbur edi ikki tarafda betaraf mamlakatlar juda kam qolgan edi ular ham baribir qaysidir ma'noda e, mana shu yoki aqsh yoki sssr ta'siridagi mamlakatlar bo'lgan qurollanish e, poygasi nihoyatda kuchaydi endi yadroviy qurol albatta da dastlab amerika qo'shma shtatlarida edi bilasiz e, lekin bir min to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilda sovet ittifoqi ham o'sha stalin davrida o'zining atom bombasiga ega bo'ldi va balans tenglashdi ya'ni faqat aqshda emas endi sovet ittifoqida ham yadroviy qurolga ega bo'ldi birozdan keyin xitoyga ham bu o'tdi xitoyga ham qurollantirildi va amerika qo'shma shtatlari o'zining siyosiy sheriklari buyuk britaniya fransiya va boshqalarni o'sha yadroviy qurollar bilan o'sha nimadeydi qurollanishiga qarshilik qilmadi yoki ta'minladi endi e, sovuq urush deganda n faqat o'sha qurollanish poygasini olish noto'g'ri chunki e, bilasiz juda ko'p mamlakatlarda e, bular e, ya'ni amerika o'sha kapitalistik lager va sotsialistik lager o'ziga tarafdorlarni izlashni boshladi e, endi o'ziga tarafdorlar qanday qilib nima qilinadi bu yerda e, agar demokratik mamlakatlar bo'lsa o'sha kapitalistik mamlakatlar albatta o'z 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 manfaatlarini himoya qiluvchi kuchlarni olib chiqa oladi chunki demokratiya bor lekin juda ko'p mamlakatlarda mana u paytlarda demokratiya bo'lmagan juda ko'p mamlakatlar o'sha hali e, iqtisodiy ancha orqada bo'lgan mamlakatlar albatta u yerlarda e, aqsh ham sovet ittifoqi ham fitnalar yordamida turli xil inqiloblar yordamida isyonlar yordamida albatta o'zlarining ta'siridagi kuchlarni olib chiqishga harakat qilardilar bu eng samarali o'sha usullardan bittasi edi e... <coughs> albatta masalan o'sha sovet ittifoqi qo'llab yuborgan boyagi kuchlar partiyalar yoki mana shunaqangi harakatlar isyonchilar davlat tepasiga kelsa ular albatta avtomatik tarzda sotsialistik lagerga o'tib qolyapti bu endi de afrikada ham kuzatildi osiyoda ham va boshqa davlatlarda ham va amerika qo'shma shtatlari ham bunga qarab qarab e, o'tirmadi u ham xuddi shunday harakatlarni amalga oshiradi eng dahshatlisi e, g'ayratxo'ja ular o'sha e, ular qaysi yo'l bilan terroristik ter yo'l bilan keladimi qandaydir o'sha noqonuniy yo'llar bilan keladimi ko'z yumishga majbur ikkalasi ham hatto o'sha demokratik amerika ham sovet ittifoqi ham bu narsaga ko'z yumadi hatto kerak bo'lsa mana shu afrikadagi ba'zi odamxo'r diktatorlarni ham qo'llab quvvatlashga majbur bo'lgan ikkalasi tarafdor tarafdor bo'lgani uchun uni yaxshi ko'rsatishgan yoki mana pol potni ham boshqa ular ha. nima ish qilsa ham o'sha um, kimni manfaatini ular nima qilsa bo'ldi o'sha davlat ularni qo'llagan masalan mana chili <laughs> haqida gaplashdik pinochet albatta amerika uni qo'llash e, pol -Pot pol potni potni ham ham millionlab odamlarni genotid qilgan o'z xalqini genosid qilgan qizil terrorni boshlab bergan kambojadagi potni aqsh qo'llab quvvatlagan to'ppa to'g'ri albatta aqsh ham xuddi sssr kabi aynan shunday ishlarni amalga oshiradi uni butun g'arbiy yevropa davlatlari bilasiz nato tashkil qilindi o'sha shimoliy atlantika harbiy bloki e, bunga turkiya ham kirdi hayritxo'ja ko'pchilik balki e, ishonmas stalin o'sha padsdam konferensiyasida ham yalta konferensiyasida ham turkiyani so'ragan turkiyani bosfor va dardanel bog'ozlarini o'sha g'arb mamlakatlaridan so'ragan o'sha rossiya imperiyachilik nimasi hali ham qolmagan hmm. o'sha hatto sovet davrida ham o'sha eng yuqori cho'qqisiga chiqqan davrda ham turkiyani o'sha ishtahasi bo'lgan sovet ittifoqini ham turkiyani olish yoki bu turkiyadan so'ramayapti g'arbdan so'rayapti amerika qo'shi ya'ni turkiyani bosib olishga chunki ular hal qilyaptiku to'g'rimi urush tugagan ixtiyor yana bir manbada ko'rib qoldim o'sha qirq beshinchi yilda sovet armiyasining maxsus bo'linmalari istanbulga tashlanishga tayyor turgan turgana aytyapmank stalinni ishtahasi karna edi xuddi o'sha yekaterina davridagiday o'sha aleksandr nikolay bir davridagiday stalin ham o'sha rus podsholaridan qolishmasdi u ham ishtahasi zo'r nimani olmoqchi u hatto yaponiyaga ham kirmoqchi bo'lgan endi to'g'ri amerika bilan o'sha boyagi nimalari to'qnashgani uchun majbur bo'lgan o'sha nimalarga kir olmagan agar qo'yib bersa u ham kirardi sovet ittifoqi ham Uh, albatta uh, mana shu uh, turkiya bu masalada juda katta rol o'ynaydi bugungi mana shu mavzumizda chunki aynan turkiyaga amerika qo'shma shtatlari ballistik raketalar joylashgandan keyin mana shu inqiroz kelib chiqdi o'zi aslida turkiyaning roli katta bu inqirozda uh, endi asosiy sababchi bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yili bilasiz kuba degan orol bor uh, nimada karib uh, havzasida mana shu orolda inqilob yuz berdi va fidel kastro boshchiligidagi o'sha albatta sotsialist e, sotsialistik kuchlarga ya'ni kommunistlarga yaqinroq g'oyadagi kuchlar bu yerda g'alaba qozondilar e, lekin buni e, balki mana fidel kastro o'sha inqilob kuychisi chavandozi e, e, kubalik e, e, nima o'zi ham juda uzoq bu uzoq davrlar o'sha hukmdorlik qildi kubada bitta narsa g'ayratxo'ja buni balki ko'pchilik bilmas sovet kuba birdaniga fidel kastro sovet ittifoqi bilan do'st bo'lmagan birinchi fidel kastro aqshga yuzlangan amerika qo'shma shtatlariga borib amerika qo'shma shtatlariga nima qilib hamkorlik qilishga bu o'zi borgan tasavvur qiling bu hali sovet ittifoqi bilan aloqalar unaqa bo'lmagan kubada bu inqilobda g'alaba qozongan paytda umuman aytganmi Hmm? bitta nima bu yerda eng katta nima duay ene siyosiy no xatoligi xatoligi bo'ldi ya'ni fidel kastroni o'sha mensimaslik qabul qilmaydi juda hmm. katta xatoda mana shu davlat tepasidagi odamlarning xatosi juda katta rol o'ynaydida mamlakatlar agar shu odamni o'sha ener qabul qilib ozgina qo'llab yuborganda hech qanaqa karim krizisi inqirozi bo'lmasligi ham mumkin edi vasovet hmm. ittifoqi bilan bu darajada katta konfrontatsiyaga bormasligibu bitta o'sha ezenr o'sha kuni fidel kastroni vashingtonda e, oq uyda qabul qilma mensinmaganlar bu inqilobchi bu g'ururi katta odamku bu a bu ketdida keyin <laughs> butunlay dushmanga aylandida aqsh bilan mana yosh yaş, yoshlikdagi rasmlari yani, borda endi internetda agar bo'lsa amerikada yurgan pijon <laughs> fidel kastro amerikada yuribdi amerikani yaxshi ko'rgan odam bu amerika hayotini yaxshi ko'rgan o'sha o'zini kubasini ash nega istamagan uni uh, aytyapmanku buni uh, bu baribir o'sha amerika e, boyagi uh, amerikani o'sha yerdagi biznesiga qandaydir biroz bo'lsa ham xalaqit berdi shekillida ya'ni amerikani ya'ni s batista bor ediku kubadagi bu ag'darib tashlagan diktator o'sha uh. odam baribir amerika bilan apoq chapoqda en amerikani eng yaqin odam hmm. ediku balki o'shani uchun ham uh, nimani fidel kastroni mana shunday ahvolga solgan bo'lishlari mumkin bir ming to'qqiz yuz elliginchi yillarda o'sha kuba diktatori fulxenso batistaga qarshi kurash boshlagan kastro bir necha bor qarang sssrdan yordam so'rab murojaat ham qilgan ekan g'ayrat ga sssrga murojaat ham qilgan aqsh nimadan keyin ammo sssr unga yordam bermaydi nima uchun sssr hukumati kubadagi inqilobni g'alaba qilishiga deyarli ishonmagan mutlaqo ishonmagan kubada mumkin emas bu g'alaba qila hmm. olmaydi qanday g'alaba qilishi mumkin aqshni yonidagi bir orol bo'lsa buni g'alaba qilishiga sovet hukumati umuman ishonmagan ekan kommunistik partiya shuning uchun bu balki osha sovuqlashgan bo'lishi mumkin dastlabki nimalar davrlarda amerikaning ta'siri haddan tashqari kuchli deb hisoblagan sovet ittifoqi ammo inqilob g'alaba qildi o'sha hokimiyatga fidel kastro kirdi boya aytib o'tdim bu dastlab aqshga tashrif buyuradi lekin o'sha duay eenoer kastroni qabul qilishdan bosh tortadi albatta bu mensimaslik siyosati kastroni aqshga nisbatan nafratini oshirib yuborgan ya'ni u mana shu vaziyatdan kelib chiqib aqshga butunlay teskari nimaga bo'l oladida ya'ni kubadan amerika biznesini to'liq siqib chiqarishga qaror qiladi hayratxo'ja mana senga deydi oh, alam qiladida unga siz borsangiz sizni qabul qilmasa kelib qisishni boshlaysizda kelib kubaga ke. natijada amerikani yirik kompaniyalari bor masalan telefon a, elektron kompaniyalari neft zavodlari neftni qabul qiluvchi punktlar a, barisi amerikani biznesmenlariga tegishli edi undan tashqari bu yerda amerikani uh, juda ko'p nimalari haligi nima deydi turizm biznesi bilan haligi uh, yani endi uning qimor biznesi investitsiyalari bor jiddiy investitsiyalari bor haligi hammasi milliylashtiriladimi hammasi milliylashtiriladi yani endi bu amerikani jahlini chiqaradi albatta hammasi bu yerda hatto amerikadagi mana haligi tutungan ota filmida ham ko'rgansiz italiya mafiyalari bor amerikadagi mafiyozlar puldorlar bu yerda juda ko'p biznesi bor edi ularni o'sha qimorbozlik biznesi boshqa lekin uh, deylik uh, hayot unaqa juda zo'r ham deb bo'lmasdi tushunishimiz mumkin to'ppa to'g'ri boyagi aytganingizdek diktator va o'sha uh, uh, kapitalizmni ham juda judayam bir uchiga chiqqan chuk holatki odamlar kambag'allar juda ham kambag'al boylar juda ham boy ayniqsa o'sha cho'qintirgan otida bu ko'rsatadikui holatni tilla telefon albatta albatta bu endi aytyapmanku bu asosan o'sha biznes biznes uchun yaxshi amerika biznesmenlari boya kubadagi o'sha o'sha sferada ishlaydigan odamlar uchun yaxshi oddiy hmm. xalq baribir kambag'al oddiy xalq qashshoq nima uchun inqilob bu yerda g'alaba qozondi o'sha xalqni katta qismi qo'llagani uchun g'alaba qozonadida o'zini o'zi g'alaba qozonmaydiku lekin bu albatta bu bir yerda birinchi navbatda o'sha amerikani banklari amerika qarang aqshni o'ttiz oltita shakar zavodi bo'lgan ekan aqsh kubada aqsh bu yerda shakar qamish ha shakar yetishtiradiku o'sha hmm. shakar so, sigara o'shanaqangi so, biznesku nimada savdosi importi mana shu bizneslarni katta qismi amerikadagi korcholonlarga tegishli edi amerika boylariga e, fidel kastro nima qildi mana shu butunlay boyagi biznesni qisib tashladi ya'ni e, milliylashtirdi natsionalizatsiya qildi Uh, albatta bu uh, diplomatik aloqalarni tamoman yo'qqa chiqardi amerika bilan kuba o'rtasidagi diplomatik aloqalarni uzilishiga olib keldi uh, kuba esa juda judayam qiyin ahvolga tushib qoldi g'ayrat albatta yomon ahvolga tushadi chunki pul kirib to'xtadi shakar sotib olishni aqsh to'xtatdi uh, neftni berishni to'xtatdi uh, kuba qayerga borsin qiynalyati atrofi amerika va uning tarafdorlari butun amerika amerika davlatlar ligasi o'sha paytda butun hammasi aqshni aytganini qiladi hozirgacha bitta kuba turibdi uni bemalol qisib tashlashyapti natijada kuba xalqi umuman kuba mamlakati sssrga yordam so'rab murojaat qiladi va sssr kubaga yordam ko'rsatishga albatta qaror qiladi bu sssr uchun kutilmagan sovg'a edida ya'ni sssrning ishtirokisiz bo'lgan bu revolyutsiya demoqchimimiz ha sssr ssrdan yordam so'ragan bermagan sssr chunki sssr ishonmaganda bularga endi yordam bergan bo'lsa ham bu juda miqdori kam bo'lgan bo'lishi kerak juda katta yordam berilmagan va kontingent ham kirmagan yo'q hech qanaqa kontingent bo'lmagan fidel kastro shaxsan o'zi o'sha boyagi chegivara va boshqalar orqali ular g'alaba qozondi o'z kuchlari bilan sovet ittifoqi nima qildi darrov neft tankerlarni yubordi endi bilasiz sssr neftga boy qudratli neft. mamlakat va kubadan shakar sotib olishni yo'lga qo'ydi mana yoshi ulug' odamlar yaxshi eslasa kerak bizdan shakar birdan bizda tushib <laughs> qoladi shakar ko'payib qoldi sssrda o'sha olmish şey, faqat kubadan shakar boshqa nimasi bor <laughs> uni <omış>, yana dunyoni bir <laughs> chetidan <omış, evet. gülüyor> ha bir chetidan qarang o'sha sovet ittifoqi mana shu hamma pullarini shu yoqqa sarflaganda o'sha kubani boqish kerak angolani bo o'zini aholisi buyoqa qashshoq ssr kubaga o'zining mutaxassislari vakillarini yo'llaydi albatta mutaxassislarni yo'llaydi turli xil sohalardagi e, sovet mutaxassislari kubada oziq ovqat korxonalarini elektrostansiyalarni va boshqa juda ko'p xalq xo'jaligi tarmoqlari inshootlarini quradilar va xalq e, xo'jaligini e, yo'lga qo'yadilar sovet ittifoqi juda yaxshi yordam berdi chunki ixtiyoriga tayyor aqshning biqinida platsdarm ha, <laughs> <laughs> ha masalan mana Uh, paxta ekishga ham borgan o'sha uh, paytda bizda adashmasam javod ko'chiyev degan odamlar bo'lgan aslida kubaga paxta ekishga borgan kubaga a sotialist mekh... meni bobomni ham yubormoqchi bo'lishgan ekan bormagan yubormagan ekan otasi <laughs> otasib katta bobomiz borib shu yoqda borib kelganimda men ham sotsialistik mehnat qahramoni bo'lardim deb aytardilarda de, rahmatli <laughs> tasavvur qiling kubaga Kuba ha kubaga o'sha paxta ekishga borib mana uh, ko'pchilik sotsialistik mehnat qahramoni bo'lib kelgan o'sha yerda yaxshi uh, aloqalar yo'lga qo'yila boshladi sovet ittifoqi bilan uh, sh sh shuning uh, shuningdek bu yerga sovet ittifoqi endi sekin sekin o'zining uh, nima deydi harbiy kontingentlarini ham joylashtirishni rejalar boshladi chunki sovet ittifoqiga juda judayam muddao edi bu amerika oltmishinchi yillarni boshi ha amerikani burnini tagida juda ham qulay bo'ldida sovet ittifoqiga bu sovg'a bo'ldida aynan bir ming to'qqiz yuz ellik sakizinchi yilda ssr kubaga o'sha o'rtacha uzoqlikka uchuvchi ballistik raketalarni joylashtirishni rejalashtira boshlagan uh, uh, hali krizisdan inqirozdan to'rt yil oldin reja bo'lgan bu yoqqa joylashtirish lekin hali joylashtirishga haligisi yetmayapti chunki amerika qo'shma shtatlari <laughs> albatta bunga qattiq qarshilik ko'rsatishi aniq edi <coughs> e, sovet ittifoqida juda ko'p raketalar qoyil e, qolish kerak sovet ittifoqiga o'sha urush qarang tugaganiga qancha bo'ldi bo'lsa bir yigirma yil ham e, bo'lgani yo'q o'n besh yilda o'n besh yil ichida sovet ittifoqi shu darajada oyoqqa turdiki ayniqsa mana raketa sanoat o'sha kosmosga birinchi odamni uchirishi e, raketani birinchi birinchi raketani uchirishi undan tashqari juda ko'p balistik raketalarni o'sha ishlab chiqarilishi sovet ittifoqida p besh turidagi raketalar bor edi mana yo bu amerikanikiku e, bu p besh degan e, o'rtacha uzoqlikka uchuvchi ballistik raketalar bor mana korolev degan bilasiz raketashunoslikni otasi e, işte osha konstruktor koroleev yankel degan odamlar o'sha işte, e, sovet ballistik raketalarini ham yo'lga qo'yadilar ishlab chiqarilishni e, tasavvur qiling o'rtacha uzoqlik ikki ming sakson kilometrga uchadi sovet raketasi ham og'irligi besh tonnadan olti tonnagacha bo'lgan uzunligi o'n yarim metr tasavvur qiling bir mt ya'ni nima deydi haligi trotil portlash bir necha tonna trotil bilan portlash nimasiga ega bo'lgan buni bittasi uchsa bemalol bitta shaharni yo'q qilib yuborish mumkin uch qavatli bino uchib kelyotdigandabemalol o'n yarim metr shunday shunday <coughs> dastlab uh, bilasiz amerika qo'shma shtatlari natoni na tuzgan uh, keyin uh, sovet ittifoqi uh, yani ham hatto qo'shilmoqchi bo'lgan natoga lekin uni qabul qilmadi amerika qo'shma shtatlari umuman nato mamlakatlari gfr ya'ni germaniya federativ respublikasiga joylashtirdi bu qurollarini amerika qo'shma shtatlari sovet ittifoqi ham germaniya demokratik respublikasini tashkil qildi o'zining boyagi mana p besh mana shu raketalarini germaniya demokratik respublikasiga joylashtiradi sovet ittifoqi ham bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda o'sha kaliningradga ham joylashtiriladi hozirgi kaliningrad o'sha eski koniksbergga e, bu albatta amerikaning strategik sheriklari g'arbiy yevropa davlatlaridagi strategik sheriklarini jiddiy xavf ostiga qo'yardi bunga javoban aqsh shunday o'zining e, raketalari bor top tor degan shuni ham qo'yib qo'yibuoring rasmini nurbek amerikaning tor pm o'n yetti degan raketalari bo'lgan o'rtacha radiusda balistik raketa uzunligi salkam yigirma metr bo'lgan bu raketani torni diametri ikki yarim metr massasi ellik tonnaga yaqin ikki ming to'rt yuz kilomega uchgan o'sha tor raketalar aynan mana shunaqa tor raketalarini amerika qo'shma shtatlari angliyaga yo'q nimaga germaniya federativ respublikasiga qo'yadi hududlariga undan keyin buyuk britaniyaga ham qo'yadi yupiter degan raketalari ham bor o'sha yupiterni ham qo'ysangiz rasmini nurbek chunki o'zi ixtiyor aka biz uchun bizga o'xshagan oddiy odamlarga aynan yupiter raketasidan boshlangan desak ham bo'ladi uro'shaning uchun yupiter raketasi juda amerika qo'shma shtatlari aynan yupiterni o'sha nimaga qo'yadi qarang buyuk britaniyaga ham joylaydi buyuk britaniyaga ham joylaydi keyin nimaga ham joylaydi turkiyaga ham joylaydi yo apulyaga joylaydi mana o'sha amerika qo'shma shtatlari mana shu yupiter shu bo'lsa kerak a adashmasam shu yupiter nurbek qarang uzunligi o'n sakkizu o'nda uch metr balandligi diametri ikkiy o'nda oltmish yetti metr massasi qirq to'qqiz o'ndan uch tonna qirq to'qqizu o'ndan uch tonna salkam to'rtu to'qqiz emasmi yo'q yo'q qirq to'qqiz tonna o'nda uch uchish masofasi ikki ming to'rt yuz o'n kilometr ekan uchish masofasi ikki ming to'rt yuz o'n kilometr dastlab mana shu raketalar nimaga joylashtiriladi aytdim boyagi buyuk britaniyaga joylashtirildi keyin janubiy italiya apuliya degan nimaga joylashtiriladi janubiy italiyaga joylashtiriladi menimcha shu nimasini ko'ryapsizlar tonnasi qirq to'qqiz o'nda uch tonna deb oldimda men daxshat bu a bu hozir starтовый ya'ni boshlang'ichmas yigirma sakkizto o'zi man uchayotgan paytda yigirma sakkiz man ya'ni y boshlang'ich massasi ya'ni hali uh, bu ha, o'qlanmagan boy gali, gali, ha, ha, ha. bu o'ttiz tonna to'g'risida gap ketyapti bu hali aytadiku boshlang'ich massasi to'g'risida gap ketadi qirq hmm. to'qqiz tonna bu endi yani tashar qilar u borgandan keyin bu, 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 ki... bu, bu o'lim mashinasi ha butun bir bitta viloyatlarni yo'q qilib yuborish hech gap emas qirq to'qqiz tonnali bomba yana o'n sakkiz metr deyapsizmi hmm. bu yerda hatto yozganki yigirma ikki metrga boradi degan yigirma metr bo'lganda ham bu besh qavatli bino degan ixtiyor aka besh qavatli bino besh qavatli bino qirq to'qqiz tonna rosa do'vrlar bo'lgan ekandaxtiyora shuni hammasi sovet ittifoqiga bizga ham shunaqasi uchib kelardida xudo ko'rsatmasin ko'rdingizmi <gördünks> qanaqa qurollar <felkanaganggünalla> Kur... siyosatchilar nimani o'ylagan shu darajada bir mm, nimalarga kirishib ketib qolgand ular shunda shunuq urush shunisi bilan dahshat shuning uchn shunday hurmatli muxlislar hli uchincijahon urush to'g'risida oson gapirib yuboishadi yoki urush bo'lsa unaqa qilib ketardi bunaqa bo'lb ketardi xudo saqlasin bu yana bu ellik oltmish yetmish yil oldingi gaplar aytilyapti hozir shunday oltmishinchi elligich illar ellik bugungi kundagilar umuman endi hozirgini tasavvur qilavering bu o'sha paytdagi qurollar shunaqa bo'lgan bo'lsa bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda esa ikkala tomon ham qittalararo ballistik raketalarni yaratadilar qarang ya'ni beshkontinentalniy qittalar endi qittalardan qittalarga uchadigan raketalar besh ming olti ming kilometr ketdi o'n ming kilometrlik o'sha nimalar yaratdilar bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda ham hali qarang g'ayratxo'ja amerika qo'shma shtatlari yadroviy kuchlar borasida ssrdan ancha kuchli edi buni tan olish kerak amerika hmm. nihoyatda qudratli birinchi yaratganda ha birinchi yaratganda masalan amerika qo'shma shtatlarida bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda olti mingta yadroviy raketa bo'lgan olti mingtakallak olti mingta kallak sssrda esa uch yuzta edi xolos ko'ryapsizmi olti mingga uch yuzta lekin sssrni ruhi baland bo'lganmi baland juda yam baland uch yuzta bilan ham yetadi kuchimiz degan <laughs> endi yadro bomba tasavvur qiling uch yuztaga olti mingta urushib ketmagana agar o'sha amerika o'sha agar stalin davrida boshlaganda amerika yo'q qilib yuborardi ssrn chunki sovet ittifoqida stalin davrida hatto uni o'sha bombani olib uchadigan samolyot ham yo'q edi nima uzoqlikka uchuvchi bo'lsa ham u miqdori juda kam bo'lgan hatto xrushev davrida ham o'sha aviatsiya keyin ancha rivojlandi baribir amerika qo'shma shtatlarida ancha past edi buni nimasi lekin mana shu balistik raketalar yaratilishi kuchlarni tenglashtira boshladi chunki e, sovet ittifoqi nima uchun balistik raketalarga zo'r berdi mana ko'pchilik mana shu savolni berishimiz kerak o'zi chunki sovet ittifoqi okeanlarda kuchi yetmaydi hmm. flot hech qachon kuchi yetmaydi u oldin ham kuchi yetmagan sssr davrida ham hozir ham o'nga bir kerak bo'lsa kuchlar miqdori okeandan deyarli o'tolmaysan ustidan mana o'zingiz mana hozir ham hisoblab ko'rishingiz mumkin avia tashuvchi kemalari sssrda e, qanchau aqshda qancha hozir rossiyada qanchayu amerikada qancha rossiyada bo'lsa bitta ya, u ham menimcha buzilib yotibdi amerikada bu o'ndan oshiq hozir ham o'sha paytdaku uh, urushni oxirida ellikta bor edi avia tashuvchisi amerika qo'shma shtatlari butun bir flotilylar e, sovet ittifoqini ustunligi faqat nima qaysi tarafdan olib borishi mumkin suv osti kemalari bilan olib borishi mumkin o'sha submarina lekin u bu degani unda ham kuchlar nisbati amerikaniki unda ham baland o'ylaysiz sovet ittifoqida o'nta suvosti kemasi bo'lsa amerikada yuzga yaqin bo'lishi ko'ryapsizmi suv ustidaki umuman kuchlar teng emas endi i ixtiyor aka buni <coughs> tabiiy sabablari demak hmm. ikkinchi jahon urushida o'zi umuman birinchi jahon urushida ham aqsh talofat ko'rmadi ikkinchi jahon urushida ham agara yo, talofat yani, ko'rgan taqdirda ham uni industriyasi qoplab ketdi albatta uni bahaybat ekonomikasiyor aka hmm. yo'q keyin uni hududida bevosita urush bo'lmadi bitta ham hmm. zavodi portlamaganda portlama, uni u tayyor turibdi va butun ya'ni kapitalizm emasmi pul uchun hamma narsa ya'ni qurib tashlaydi qurib tashlaiu bir deganda qurib tashlaydi agar sotilsa unga pul to'laydigan odam bo'lsa bo'ldi u deylik haligi bir qancha etaplardan o'tib o'tirmaydi tamom quriladi sotiladi ikkinchi jahon urushidan keyin butun dunyoni pul bilan ta'minlab turdi o'sha vaqtda dollarni rasmiy bir dunyo valyutasiga aylantirib oldi deyarli marshal rejasi aqshdagi zavodlar tinmasdan ishlab turibdihu albatta u kuchli bo'lib ketadi yoki mana bundan tashqari amerika qo'shma shtatlarining harbiy havo kuchlari bemalol ssssrning har qanday nuqtasiga uchib bora oluvchi bir ming uch yuzta samolyot bombardimovchi samolyotlarga ega edi strategik bir ming uch yuzta samolyot bittadan atom bomba ko'tarib uchsa o'ylab evet. ko'ring uni nechtasini urib tushirishingiz mumkin u yana nihoyatda balandda uchadi mana shu karib kriz hozir oxirida aytib o'tamiz hatto bitta samolyotini hatto urib ham tushira olmaydi sovetlar yeta olmaydi yani. ham na raketasi na qiruvchi samolyot uo'ttiz yigirma besh o'ttiz kilometr tepadan borib sssrni bemalol aylanib foto haligi aerofotosuratlarni olib qaytib keladi endi o'ylab ko'ring agar ular birdan o'tib ketsa ammo bu degani sssr kuchsiz degani emas edi sssr shiddat bilan rivojlanayotgandi u amerikaga xavf solish e, solish darajasiga yeta boshladi e, aqsh qurolli kuchlari tarkibida qarang bir yuz sakson uchta atlas va titan kabi qittalararo ballistik raketalar bor edi shuni ham rasm mana e mana razvedkachi samolyotni qarang mana shu samolyotda o'tadida u u ikki lokhit bu razvedkachi loit ha o'sha buni bosh konstruktori klorens jonson degan odam bo'lgan o'zi ekipaji bir kishi mana bu ham nima strategik razvedchik samolyot uzunligi qarang o'n besh metr ekan bunaqa uzunligi balandligi besh metr tepa qanotlarini bilan hisoblasa yigirma to'rt metr uzunlik og'irligi besh tonnadan oshiq e, e, tezligi sakkiz yuz ellik kilometr ammo tezligi past bo'ladi lekin bular tovushsiz uchadiku ular juda baland razvedka buni yani endi tovushi e, qiyinda buni ilg'ab olishim xullas e, mana shunaqangi qurollanish poygasi mana amerikani sha raketalari qurollanish poygasi nihoyatda shiddat bilan borardi ammo sssr ham qarab turgani yo'q edi albatta ssr o'zining strategik bombardimonchilarini bu sssr ham yashashga muvaffaq bo'ladi ayniqsa hurujov paytda juda ko'p uzr bo'lyapman demak bu yerda tizim va tuzum haqida ham qo'shib ketaylik o'zi hamid aka bo'lsalar bunga biroz yana sharh ham olardik qarang stalin davrida bunga erisha olmadi sovet ittifoqi hmm. xrushov davridagi iliqlashish shunda davrida bunga erishdi yo baribir stalin fundament qo'yib ketgandidi ko'p narsaga ammo u yerdagi kuchli diktatura ha. totalitar rejim baribir olimlarga qiyin bo'ladia to'g'ri lekin xrushchev davrida ellik uchinchi yildan keyin ellik to'rtinchi yildan keyin deylik umuman ellik olti yoki jiddiy iliqlashuv davri ixtiyor aka to'ppa to'g'ri iliqlashish darajasida ham texnologiyalar ham olish texnologiya ha, g'arbdan g'arbdan masalan aqsh bilan munosabatlari yaxshi albatta o'zi umuman olimlarga ham erkinlik berildi va haqiqatdan qarang ellik e, to'rtinchi yildan boshlab sovet ittifoqi oltmishinchi yillarni boshida aqshga tenglashishga yetishni boshladi shunday ikkinchi ekonomikaga aylandi ikkinchi iqtisod yüzden... sovet ittifoqi ikkinchi iqtisodga aylandi aylandizdi bu o'sha xrushev davridagi xuddi haligi gorbachev davridagi qayta stymizu de, g'ayratxo'ja menimcha mana xitoy ham o'sha tekin deyarli arzon ishchi kuchi bilan ko'tarildiku asosan hmm. a, sovet ittifoqi stalin davrida tekin pullar hmm. ediku to'lamasdiku ularga pul shuning oqibatida ham ancha ko'tarilib oldida qurilish hamma tekin bo'lsa hishci kuchiga pul to'lamasang uni deyarli ovqat bermasang unga albatta ko'tarilasina katta farg'ona kanalini eslayapsizda hozir uyingizga olib kelib besh olti kishini qo'yib yuboring tekinga ishlasinchi uyingizni qasir qilib tashlaydiku ozgina makaron bilan berib qo'ysangiz bo'ldi pul bir tiyin pul bermasangiz lekin ishlayversa tepasida avtomat ushlab turingchi qani u uyingizni anaqa qilib yuboradiyu sovet ittifoqi ham xitoy ham o'zi asosiy nimasi shuku stimuli ya'ni arzon ishchi kuchi deyarli tekin ishchi uchun uh, xullas bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilda uh, mana shu inqirozni boshlanish uh, sekin sekin inqirozga qarab kela boshlashda aqsh turkiyaning izmir shahri atrofiga yupiter boyagi raketalar pm uh, um, o'n to'qqiz uh, o'rtacha ikki ming to'rt yuz kilometr radiusda uchadigan o'rtacha uzoqlikka uchuvchi uh, balistik o'n beshta balistik raketani o'rnatadi uh, izmirga Uh, buni tasavvur qilavering bu esa to'g'ridan to'g'ri sovet ittifoqining g'arbiga jiddiy xavf solishi mumkin moskvagacha hatto bemalol moskva o'sha janubiy kuba krasnый hammasi ketadi ukraina ukraina hammasi eng haligi bilasiz sanoatlashgan sovet bilasiztla eng sanoatini ko'taradigan joylar xavf ostida sanoatini ko'taradigan va neft konlari neft haligi ko'mir bilasiz hammasi ketadi strategik eng muhim joylar uh, albatta bu sovet ittifoqini e, nihoyatda katta tashvishga soladi albatta tashvishga soladida mana amerikani boyagi bombardimonchi samolyotlari e, e, aqsh prezidenti jon kennedi balistik raketalar bilan qurollangan suv osti kemalarini ham e, yashirin o't ochish hududi bo'lgan joylarga e, nima deydi joylashtirishga nima qiladi amerikani nafaqat raketalari o'rnatildi ular bemalol o'rta yer dengizi o'sha shimoliy dengiz boltiq dengizigacha o'sha amerika armiyahaligi e, suv kemalari bemalol aylanib yuradigan bo'ldi e, hammasi raketa yядерный e, kallaklar bilan joylashtirilgan sssr albatta g'arbni nima deydi chorasiz e, deb o'ylayaptida endi ular sssrni ammo sovet harbiy mutaxassislari bunday zarbalarga nima deydi tayyorlanishga jalb jalb qilindi sssrni g'arbini qanday himoya qilish mumkin degan savol tug'iladi va boyagi kuba masalasi bu nihoyatda katta nima ochib berdida mana niktor sergeyevich xurchovni amerikaga qilgan tashrifi ixtiyor aka kennedi bilan ha bu yerda kimni aybi sizningcha bir tarixchi sifatida keling biroz fikrlashga harakat qilamiz bugungi kun bilan biroz hamid aka uh, nurbek hamid aka ushbu ko'rsatuvga ham juda kerak bo'lgan ekanlarda hamid akaga yozib qo'ying mana shu masalalarni kechki payt suhbat qilamiz qarang aynan xrushov davrida amerika bilan iliqlashuv bo'ldi to'g'rimi hmm. bu bo, bu bahslashmaydigan fakt xuddi hmm. shunday vladimir putin ham ikki minginchi yillar boshida aqsh bilan juda yam do'st bo'lgan masalan hmm. o'sha bill klinton yoki jorj uh, bush kichigi bilan o'g'il bilan juda judayam xursandchilik holda videolarni ko'rib qolamanda youtubeda bularni bir biri hazil bilan nima deydi o'zaro gaplashib turish lekin ellik to'rtinchi yildan aqsh bilan munosabatlari normallashgan sovet ittifoqi oltmish oltmishinchi yilni boshidan eng katta dushmanchiligini bir biriga boshladi xuddi shunaqa ikki minginchi yillarda <laughs> aqsh bilan yaqinlashgan o'zi umuman munosabatlari deyarli do'stona bo'lgan rossiya federatsiyasi ikki ming yettinchi yildan boshlab jiddiy dushmanga aylanib qochdi hatto <laughs> yillari ham bir biriga juda yaqin ellik to'rtdan oltmishinchi yil olti yetti yil ichida dushman yasalyapti bir biridan yo endi undan oldin ham juda do'st bo'lgan <laughs> deyolmaymiz lekin jiddiy dushman yasalyapti xuddi shunaqa ikki minginchi yildagi aqsh va rossiya do'stligidan e 2007 yilda jiddiy dushmanchilik boshlanyapti hmm. va mevalar uzoq kuttirmayapti demak oltmishinchi yillarning boshida elliginchi yillarning oxiri oltmishinchi yillarning boshidagi dushmanchilikdan karib kriz inqirozi kelib chiqyapti 2007 yilgi myunxan konferensiyasidagi nutqdan keyin vladimir putinni nutqidan keyin hmm. 2008 yilda janubiy uh, osetiya va abxaziya mojarosi kelib chiqyapti ikki ming sakkiz uyog'i keyin davom etib ketdi u yog'i ikki ming o'n ikki biroz ukraina ikki ming o'n to'rt ukraina ya'ni nimaga mana shunday ya'ni stalin davrida ham to'g'ri koreya deb bir biri bilan urushib ko'rgan bular nimalar qilib ko'rishgan lekin aynan sssr ham rossiya ham demokratlashgan biroz keling juda ham demokratik bo'lmasaam iliqlashgan davrda <imk> aqsh bilan urushib ketaveradi nimaga shunday ixtiyor sizningcha bu ya'ni bu menimcha uh, to'g'ri endi men buni hamidjon yaxshiroq tushuntirib bersa kerak endi bu tarixchi sifatida menimcha bu yerda dastlabki davrda g'ayratxo'ja baribir biroz demokratiyaga yo'l ochib berdiku sovet ittifoqi xruchev masalan iliqlik stalinni o'sha qor kompaniyasi stalindan keyin istalgan odam o'zi demokrat bo'lib qoladi demokratlashdiku ko'p nimalar o'sha liberallashdi ko'p sohalar hamalbatta masalan ə, ah, stalin davridagi boyagi nimalar ancha yumshadi yo'q keyin qatag'on qilingani oqlandi ancha oqlandi undan tashqari adabiyot boshqa fan sohalarida yengilliklar berildi o'sha g'arbga qandaydir darvozalar ochildi sovet okay. ittifoqida железный занавес deydiku temir amerikaga bordi xrushov o'zi amerikaga borib uch oymi yotib oladi <laughs> bu u odamda bir ikki kunga boradi bu oylab aqshga borib yotib oladi <laughs> demak xrushov haqidagi keyingi ko'rsatuvimizyo' <laughs> yes, o'zi v uh, ko'rsatuv qildikku ko'p aytib ham o'tdimku bu narsalarni buni demak alohida uch oy deysiz bu aytyapmanku deyarli moskvada o'tirmasdida odam mana o'zimizga ham sirdaryoga kelganda o'sha o'zbekistonga kelganda o'sha o'n sakkizini sovxoz o'zimizni mana bu, <laughs> bu. Hmm. mirzacho'l shtabda yotib olgan xrushov shu yerda sssrni boshqargan sirdaryodan turib tasavvur qiling hurmatli muxlislar demak bir muncha vaqt sirdaryo sssrning poytaxti bo'lgan aynan savxozda shtabda yotib olgan o'ylab ko'ring bir necha kun yotib o'sha yerdan boshqargan davlatni haligi o'tgan ko'rsatuvda o'sha aytdikku o'sha xruho haqida mana menimcha nimaga qo'yildi bu narsa xruchev brejnev bularni buni taxtara ag'darmoqchi bo'lgan paytda yonidagilar aytganda o'zi o'sha yonidagi boyagi fitnachilar sen ikkinchi odamsan dea deyarli sen bu yerda hukmronsan hukmdorsan a u deydi bir yilda o'n ikki oy bo'lsa salkam to'qqiz oy chet elmi chet elda yursa moskvada sen o'tiribsanku deydi brejnevga demak qo'lga ol hokimiyatni demak juda ko'p chet elga chiqishham bu yuraveradida u yoqqa bu yoqqa ketdi ketdiend ko'ngli ochiq odam bo'lgani uchun ko'ngli ochiq o'sha nimani yaxshi ko'radi haligi ekskursiyani turizmni yaxshi ko'rgan odamda endi qarang man oha dastlab iliqlashdi lekin baribir to'xtatmadida o'sha bu sekin sekin yana o'sha qobiqqa o'rala boshladi yana o'sha yo'lda şey, şey ketmadi yana o'sha yo'lda şey ketmadi yana o'sha qataog'onlarni şey boshlandi dindorlarga hmm. bu hujumni boshladi stalin yumshatgandi boyagi adabiyotga ruxsat berganda yana bu o'shani qattiq şey hmm. işte olishni o'sha şey pasternaklarni ustidan ish buni hmm. davrida boshlandiku yana adabiyotni bo'g'ish yana qandaydir boyagi o'sha şey ambitsiyalari kuchayish boshqa davlatlarga o'sha nimasini o'tkazish hmm. vengriya nimasi haligi isyonini bostirilishi albatta bu yana o'sha g'arbni e, nimaga seskantirdi albatta menimcha putinni ham shunday bo'ldiku dastlab demokratiyani nimalardan foydalandi to'g'rimi o'sha yelsin davridagi nemsovlar davridagi bergan ne'matlardan foydalanib bu odam o'sha nimaga o'zi uni mevasini yedi aslida <coughs> <coughs> yana bir o'xshash joyi bor ellik ellik to'rtinchi yilda hmm. stalin o'limidan keyin xrushov uh, malinkov bilan deyarli boshqarishyapti hmm. hmm. sovet ittifoqi natoga a'zo bo'lishga hujjat topshiradi hmm, qa qabul qilinmaydi qabul qilinmaydi va ikki minginchi yillarni boshida vladimir putin ham balki uh, rossiya ham natoga a'zo bo'lar deb aytgan lekin kulib qo'yishadi ikkalasini aybi borda ikkalasi ham oppoq emas g'arb ham oppoq emas emasme o'zi umuman aytaman aynan iliqlashuv davri boshlanyapti deb hamma xotirjam bo'lsa bu qandaydir haligi kuchli shamoldan oldingi bir iliqlashuvga o'xshab qolyaptida keyin menimcha g'ayratxo'ja harbiylar ham ko'p rol o'ynaydida qirg'iylar qirg'iylar amerikadagi qirg'iylar bizni sovet qirg'iylari hammasi shuda maqsadi urush pul olish mudofa ham pul olish uchun qiladi mana ichki ishlar ya'ni lege... dushman bo'lsa ha. sen ko'proq pul ola olasan mana har xil xizmatlar borku ular o'ylab topishni boshlaydi pul olish uchun davlatdan turli xil fitnalarni o'zlari uyushtiradi urush bular ham shunaqada urushqoqlar ham urush bo'lsa yaxshida bularga pul keladi oboronkani kuchaytiradi a xuruchovni nima uchun ag'darib Ay tashlashdi aytadiku malinovskiyga seni oboronkangni bo'g'ib tashladi bu deydi qisqartirib tashladi deydi mudofaa vaziri ha mudofaa vaziriga shuning uchun ag'darishdida buni nima uchun mudofaa vaziri işte buni qo'llamadi bu chunki qisqartirib tashladiku harbiylarni hmm. amerikada ham shu ahvol edi Al, albatta u yerda ham o'sha şey boyagi yastriblar amerika qirg'iylari urushga chorlaydi ular давай deyaptida da de, bosamiz hozir qizig'i agar yeah. urush bo'lsa ular o'zlari samolyotga chiqib tepadan kuzatib turishadi imkoni bor ularni ular gavayiga bir joyga uchadi bazalarga amerikani yarmi yo'q bo'lib ketsa ham biz yengamiz zaто deyapti rostdan ham shunday bo'lardi agar qanchalik uyatsizlarcha aytilgan bir bayonotlari amerikaning yarmi yo'q bo'lib ketsa ham biz g'olib bo'lamiz biz g'olib bo'lamiz u yerda o'lib ketgan odamlarchi evakuatsiya qilamiz ulgurmasa ulgurmaydi tamom end million millionoda yuz yuz million odam yarmi de to'g'ri evakuatsiya qilolmasdikham E, demak e, kuba masalasida albatta bu xuddi sovet ittifoqiga bir sovg'aday ya'ni xaloskordak bo'lib chiqdi agar sssr to'rt ming kilometr uzoqlikka uchuvchi p o'n to'rt raketalarini agar u yerga o'rnatib olsa bormidi tamom eng zamonaviy p o'n to'rt raketa bu keyin kubadan olingan aerofoto surat bu halii aqshy aqsh samolyotlari bu yoqqa o'tib buni razvedka oladiku xullas aqshning sharqiy qirg'og'idan qirg'og'idagi vashington nyu york filadelfiya boston kabi boshqa yuzlab yirik shaharlar bemalol mo'ljalga olish mumkin bo'ladi kubaga agar joylashtirilsa bemalol otasan to'g'ri boradida va yo'q qilib yuboradi xullas yigirma minutda havoga ko'tarilishi mumkin bo'lgan qarang aqsh harbiy havo kuchlari bazalarini ham o'qqa tutish mumkin bo'lgan ekan agar o'sha kubaga joylashtirilsa u yerda amerikani juda ko'p bazalari borda aqshni floridada boshqa kubani o'zida guantanamo o'sha paytda ham bo'lgan bemalol mana qarang shunday joylash shu rasm tursin keyin tushuntirib beraman sssr rahbari o'sha nikita sergeyevich xruchov aqshning turkiya hududiga o'z raketalarini o'rnatishiga qahru g'azab bilan javob bermoqchi bo'ladi xuruchov ham nima edi haligi odamerda g'ayratxo'ja bilasizku temperament juda hissiyotga <laughs> beriladigan hissiyotga beriladigan bir haligi odam edida bunday diplomat odam emas edi u endi albatta juda ham u mana shu odam o'zi mana shu krizisni mana shu inqirozni olib kelishiga mana shu odamni xarakteri ham ko'p narsaga sabab bo'ldi спылчивый deydiku ya'ni o'zini ushlab tura olmaydigan xarakter <laughs> bunaqa xarakter bilan albatta u jahon urushiga kirib ketishi mumkin uni bekorga ag'darishmadi to'g'ri qilishdi uni ag'darib u ertaga yana bitta shunaqa urushni hech gapemas edi bu odam bilan sovet ittifoqi bu odam bilan urushga kirib ketsa hech gap emas edi buni ag'darayotgan paytda o'sha plenumda eslatishadi shu mana shu masalani ham sen tentakni deb sal qoldik deydi jahon urushga kirib sovet ittifoqi yo'q bo'lib ketardi o'ylab ko'ring yo'q bo'lib ketardi sovet ittifoqi o'ylamasin u aqshni yutamiz deb aqshni yarmi yo'q bo'lbotsa sr butunlay yo'q bo'lib ketardi aqshni nimalari tayyor turibdi shunday mingta samolyot uchadi yo'q qilib yuboradi sovet ittifoqini xullas aqshni bu harakati sssr uchun haqorat deb hisoblaydi xurchev <laughs> lekin o'zi haqorat emasmidi haqorat amdi rostdan ham chunki o'zimga hozir <laughs> savol yozib qo'ydim ya'ni raketalar masalasi nega aqshga mumkin qolganlarga mumkin emas masalan mana bir ming to'qqiz <laughs> yuz oltmish hurmatli muxlislar demak sanalarini eslatib o'tamiz ixtiyor aka aytgan sanalarni <laughs> yana yodga solamiz bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yil aqsh turkiya hududiga o'zining o'n beshta o'rta masofaga ucha oladigan raketalarini joylashtiradi bu ikki yarim ming kilometrgacha uchadi bu raketa endi tasavvur qiling izmirdan bu ikki yarim ming kilometr bu moskva bemalol moskva bu bemalol moskva degan. va umuman ssr yevropa qismida joylashgan g'arbiy sssrdagi uh, hududlarga bemalol yetib boradigan uh, raketalar yupiter raketalari ixtiyor haqiqatan nega uh, aqshga mumkin yani, bu narsa ya'ni xotirjam u turkiyada joylashtirarkanda endi oltmish ikkinchi yil sovet ittifoqi joylashtirmoqchi uh, bo'lsa bu yerda bitta nuanse borda g'ayratxo'ja aqsh buni bemalol bahona qila oladi chunki turkiya natoga kiradi tushunyapsizmi kuba esa varshava shartnomasiga kirmaydi chunki shartnoma turkiyaning ruxsati bilan kiritilyapti bu narsa turkiya natoga kiradi u bemalol u yerda huquq huquqiy jihatdan ayta oladi amerika bu nato a'zosi biz natoga bemalol joylashtira olamiz xohlagan joyiga buni xavfsizligini o'ylab qo'yyapmiz edi sen nimaga kubaga nima haqqing bor joyda u kim senga <años> deydi vashamar shartnomasiga kiritib olgandachi yo'q hali ulgurmadiku uni kiritib olish kerakku oldin uni kiritishga ham to'siq aytadiku biroz shoshibsiz deydi sal shoshibsiz deydi o'shanda shunday endi shoshmasa ham bo'lmaydida buyoqda turkiyaga joylash turkiyada ikki ming to'rt yuz kilometr uchadigan lekin o'sha yupiterlar g'arbiy germaniyada yo'qmidi yo'q g'arbiy germaniyada boshqacharoqlari bor edi bolar qancha ular ham shu ikki ming bemalol baribir bilan ham yetib kelardiku yetib keladi men ham shunga hayron qolamanda mana hozir aytishadiku mana ukraina natoga kirmoqchi bo'lgani uchun u nima qildi deydi latviya va litva nima ukrainadan uzoqmi leiga tagidau burnida turibdiku u qachon edi natoga a'zo bo'lgani nimaga o'sha paytda undan avvalroq polsha ha u polsha o'zi umuman germaniya <laughs> federativ respublikasida qanchasi turibdi mantiq umuman hayron qolamanda shu hozir bizni mantiqqa ukraina natoga a'zo bo'lmoqchi bo'lgani uchun rossiya urush e'lon qildi deydi a nima pribalтika boltiq bo'yi ukrainadan ko'ra yaqinku peterburgni tagidaku yonida shunday hmm. yarim soat bir soatlik yo'lku hayron qolasanda <laughs> bular mantig'iga <ge. gülüyor> va umuman yana bitta natoga o'zlarini chegaralarini yaqinlashtirib qo'yishdi finlyandiyani a'zoi ha shunday mana endi u endi umuman umuman un, endi undan ham yaqin turkiyadan ham ming marane bo'lganda xursand ham bo'lish shunday <laughs> <da. gülüyor> xullas kubaga endi raketalarni joylashtirish hayot momat masalasiga aylangan sovet ittifoqi uchun ayniqsa xruchovni kallasiga ka qachon keldi bu fikr degan savol tug'iladida xo'ja bir ming to'qqiz bulayet yuz oltmish ikkinchi yil hali o'sha krizis boshlanmasdan bir necha oy oldin xullas xruchov nimaga tashrif davlat tashrifi bilan bo'ladi bolgariyaga bolgariya kompartiyasining o'sha taklifi bilan endi o'zimiz o'zimizni dalata endi o'sha bolgariya bir viloyatga borib kelgan sotsialistik yani. la, nima lagerdagi mamlakat va o'sha yerda qora dengiz bilasizku varna boshqa shaharlar bor xruchov 'shu yerda turganda uning safdoshlaridan bittasi qora dengiz turkiya tarafini ko'rsatadida xruchovga nikita sergeyevich deydi mana shu tarafda deydi aqshning o'n beshtami raketasi turibdi deydi u deydi yigirma minutni ichida sssrning xohlagan mana g'arbiy sssrning hatto o'n besh daqiqada moskvani yo'q qilib tashlashini mumkinligini aytadi xruchovni o'zi h o'zili nimada bo'lsa eyforiyada sarosimada uni o'zi ehtiyot qilish kerak uni ehtiyot qilish unga unga uni chuqqalashyaptida u albatta tutab ketadida u odam o'n besh minutdan keyin moskva yo'q bo'lib ketishi mumkin agar otsa amerikaliklar va u bolgariyadan qaytib kelishi bilan ya'ni bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil yigirmanchi may kuni kremlda darrov haligi совещанiиa yig'ilish ya'ni atrofdagilar bu yig'ilishda qarang e, tashqi ishlar ministri gramika rasmlaribizni qo'yib yuboring nurbek ham' o'sha e, gramika mikayan o'sha o'zining eng safdoshlari mudofaa vaziri malinovskiylar bilan uchrashadi va ularga o'z taklifini aytadi ya'ni kubaga joylashtirish masalasini xruhov shu taklifni aytadi xullas <laughs> siyosiy byuro ari a'zolari kuba rahbari fidel kastraning bir necha yillardan beri kubaga sovet raketalarini o'rnatish taklifini ham eslatadilar albatta ularga ham xuruchovni ko'nglini olish kerakku o'zi ha taklif qilayotgandi bosamiz va <laughs> yigirma birinchi may kuni kubaga sovet yadroviy raketalarini joylashtirish haqidagi masala muhokamasi mudofaa kengashi yig'ilishiga qo'yiladi ya'ni yig'ilishga qo'yiladi bu muhokamada qarang mikayan faqat mikayan qarshilik bildirgan ekan mikayan ehtiyotkor odam ediku bilasizku mikayn juda aqlli shuning uchun juda uzoqqa borgan aqllida u u amerikaga bir necha yillar borib amerikadan olib kelgan ko'p narsalarni bilasizmi ana muzqaymoqlar sovet muzqaymoqlari hammasi amerikadan mikayan olib kelgan ximatii mikayan juda haligi odamda u ko'p narsamizni mikayan olib kelgan g'arbdan mana sssrda degan juda ko'p oziq ovqat mahsulotlari nechiga kirdi bu odam o'sha oxirgi e, mikayan ancha yashaydi lekin to'g'ri u brejnev davrida ham biroz ishladiku lekin keyin olib tashlanadi baribir brejnev davrida biroz u <laughs> leninni ko'rgan odammi ha u lenin bilan safdoshda shuni aytamanda endi brejnev davrida ham nima qilsa endi u lenin bilan ishlab yurganda brejnev hali kolxozda edi aytuvdimku u haqida bir anekdot bo'lardi yomg'ir yog'sa mikayan nimasi chiqarekan deb o'i ho'l bo'lmas ekan haligi chiqadi ekanda <laughs> xullas mikayan qarshilik bildiradi biroq xrushovga ka qarshi boshqalar qarshi bora olmasdi mana mikayan o'sha anastasiy mikaan haqiqatdan ham arman bo'lgan bu odam qolganlar qarshi bora olmasdi kpss markaziy qo'mitasining mudofaa kengashiga kiruvchi a'zolari kubaga sovet yadro raketalarini joylashtirish taklifini to'liq qo'llab quvvatlaydilar sovet hukumati sssr mudofaa ministrligi va ssr tashqi ishlar ministrligiga maxfiy buyruq beradi bu buyruqqa ko'ra ssr yadro raketalari kubaga dengiz va umuman e, okeanlar okean or orqali olib borib o'rnatilishi kerak edi albatta samolyotlarda olib borolmaydi chunki buni tashish uchun unaqa katta samolyotlar yo'q va albatta bular e, boyagi kemalar orqali o'rnatilish rejasi ishlab chiqariladi ammo g'ayratxo'ja bitta nima reja nihoyatda shoshma shosharlik bilan ishlab chiqiladi juda yam shoshma shosharlik qilishadi va xrushov <laughs> uchun bu yangilik emas bu emas bu chunki bug'doydan makka jahoriga o'tishni o'zi xuddi shunday hech narsa bir hisob kitobsiz haqiqatdan u yerda masalan biron narsani qabul qilayotganda mutahrab <laughs> <laughs> rashidovich rashidov buni internetdan xohlagan <laughs> ma'lumot kirib ko'rishlaring mumkin rashidov delegatsiyaga boshliq bo'lib boradi sovet nurbek shu joyidan belgilab hmm. qo'yib alohida olib chiqarsiz bir o'n daqiqa xullas sovet delegatsiyasi yigirma to'qqizinchi may kuni kubaga keladi e, va fidel va raul kastralar bilan uchrashadilar aynan o'sha rashidovlar delegatsiya rahbari bo'lib hatto endi bilmadim bu qanchalik aniq g'ayratxo'ja men eshitgandim bir odamdan rashidov shu maslahat bergan ekan shu raketalarni haligi palmani palmaga qo'yish palmaga bog'lab ya'ni, palmanı, koyuş, yani amerika razvedka berkitish rashidov shu plan rejani aytgan ekanda mana shu palmaga bog'lasak amerika razvedkasi ko'rmasligi mumkin tepadan xullas ular fidel kastro va raul kastro bilan maslahatlashganlaridan keyin nima deydi hurmatli muxlislar biz uzr so'raymiz biroz texnik muammo alhamdulillah ya'ni efirdamiz davom etamiz ixtiyor aka demak biz to'xtagan joyimiz boyagi sharof rashidov 'sha raketalar bo'yicha masala keyin o'ttizinchi may kuni degan joyda o'ttizinchi may kuni fidel kastro o'zining o'sha eng yaqin safdoshlaridan biri chek gevara bilan maslahatlashgan degan o'sha qarashlar bor bu rostdan ham bo'lgan lekin ularni nima haqida gaplashganligi afsuski demak fidel kastro darhol rozi bo'lmagan yo'q darhol rozi bo'lmagan u bir sutka so'ragan va ertasi kuni chek gevara bilan maslahatlashib ukasi o'sha raul kastra bilan gaplashgandan keyin u rozilik beradi ya'ni hmm. fidel kastro o'sha sovet delegatsiyasiga rozilik beradi oltmish ikkinchi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning o'ninchi iyunida kpss markaziy qo'mitasining prezium kengashida sssr delegatsiyasining kuba tashrifiga tashrifi bo'yicha masala muhokamaga qo'yilib muhokama qilinadi bu yerda albatta delegatsiya rahbari sharof rashidovich rashidov nutq so'zlaydi ya'ni doklad daklad so'zlaydi rashidov va malinovskiyning dokladlari tinglanadi e, malinovskiy kengash ishtirokchilariga sovet raketalarini kubaga joylashtirish e, loyihasini ham ko'rsatadi e, bu reja sssr qurolli kuchlarining bosh shtabida tuzilgan edi mm. rejaga ko'ra e, ikki turdagi raketalar joylashtirishga kelishib olinadi ya'ni p o'n ikki e, nurbek rasmlar bo'lsa qo'yib yuboring ikki ming kilometr uzoqlikka uchuvchi p o'n ikki va to'rt ming kilometr radiusda uchuvchi p o'n to'rt bu bir megaton trotil qudratga ega jangovar kallaklar bilan kuchaytirilgan raketalar edi mana shu raketalar kubaga joylashtirish loyihasiga kirgan sssr mudofaa ministri malinovskiy ya'ni yigirma to'rtta raketa o'rtacha radiusli p o'n ikki va o'n oltita p o'n to'rt uzoqqa uchuvchi raketalarni kubaga joylashtirishni o'sha e, loyihaga kiritgan edi g'ayratxo'ja jami qirqta raketa o'n oltitasi yuqori uzoqlikka uchuvchi va o'nolti yigirma to'rttasi o'rtacha uzoqlikka uchuvchi demak sovet ittifoqi u yerda aytadiku kapital joylashmoqchi bo'lgan qirqta raketa bu es deyarli butun o'sha şey, aqshni sharqiy qirg'og'i yo'q qilib yuborilishga yetadida qirqta aqsh qo'rqanchi ah, ham bork bemalol bemalol e, mana shu qirqta raketani qayerdan e, olishdi e, baribir qayerdandir yechib olish kerakku buni bu uch yuzta raketasi bor dedimku man sovet no, ittifoqini qirqtasi qayergadir joylashtirilgan qirqta e, raketani ukraina sssr va rossiyaning yevropa qismidagi harbiy okruglardan olinishi ko'zda tutiladi ya'ni qarang uzoq sharqqa teginilmayaptida yevropadan <laughs> olinyapti nima uchun bunday deb o'ylaysiz hayratxo'a chunki olib ketishga osonroq kemalar portlar aytadiku e, bu yerda e, kuchli mantiq yo'q yo'q <laughs> mantiq oddiy masala shunday portlarga joylab olib ketish uchun men ham buni o'ylab ko'rdimda nimaga uzoq sharqdagi olinmayapti yoki o'rta osiyoda ham bo'lgan bo'lsa kerak olinmayapti desam bu portlar yaqinku agar bu raketalar kubaga qo'yilsa aqshga yetib borish umidi ikki barobar ortib ketadi sovet ittifoqida shuningdek kubaga sovet qo'shinlarining maxsus tarkibi beshta yadro raketalarini qo'riqlash e, bo'limlari yuborilishiga qaror qilinadi qarang u raketalarni qo'riqlash uchun alohida beshta qo'riqlash e, bo'limi yuborilishga qaror qilinadi ularni qo'riqlash ham kerak albatta kor... yana bu ishlarga e, mi to'rt degan raket nimalar bor vertolyot gruppalari bor buni ham qo'yib yuboring nurbek agar iloji bo'lsa e, mi to'rtlardan iborat bitta vertolyot polki to'rtta moto o'qchilar polki qarang ikkita tank batalyoni nima Nüme, tanklar nimaga kerak hayronman <laughs> kubaga e, ikkita tank batalyoni e, mik yigirma bir eskadriliyasi samolyot qiruvchi samolyotlar qirq ikkita il yigirma sakkiz bombardimonchi samolyotlari ikkita o'n ikki nimalik bir yuz oltmish kilometr radiusda uchuvchi yadroviy qanotli raketalar bo'linmasi qarang yana kichkina raketachalar ham bor va bir nechta zenit batareyasi samolyotlarni urib tushirish uchun zenit batareyalari o'n e, ikkita s yetmish besh qurilmali bir e, yuz qirq to'rtta -tâ raketa ham kichik, kichik raketalar ssr aqsh bilan yeah, urushmoqchi bo'lgan ha konkret jang bo'lmoqchi mana shular o'rnatilish ko'zda tutilgan har bir motta o'qchilar polki ikki yarim mingdan ortiq kishini o'z ichiga olgan tank batalyonlari esa eng yangi t ellik besh tanklari bilan mana shu qurollar bo'lsa nurbek hammasini qo'yganman kubada sovet qo'shinlari sssr tarixidagi ballistik raketalari bor ilk armiya guruhiga aylangan guruhni yuboradi bu sovet tarixida dunyo e, birinchi marta e, nima qilingan raketa guruhi edi armiyani alohida raketa guruhi bundan tashqari ssr e, harbiy dengiz flotining ikkita kreyseri e, ikkita jangovar kreyser to'rtta esmines va kamar rusumidagi o'n ikkita raketa kateri qarang nechta işte bo'lyapti ikkita kreyser to'rtta esmines va o'n ikkita kater demak jami e, o'n sakkizta kema shuningdek o'n bitta suv osti kemasi o'n bitta suv osti kemasi shundan yettitasi yadroviy raketalar bilan qurollangan tasavvur qiling yettita yadroviy qurollar bilan qurollangan kubaga jami g'ayratxo'ja ellik ming sakkiz yuz yetmish to'rtta sovet harbiylari yuborilishi rejalashgin ellik to'rt ellik mingdan oshiq ellik ming sakkiz yuz yetmish to'rt kishi bu kichkina emas armiya ketyapti butun bir o'sha o'rta asrlarda bu butun bir armiya <laughs> bitta davlatni bosib oladigan armiya e, va boshqa sovet harbiylari va mutaxassislari yuborilish rejalashtiriladi yettinchi iyul kuni bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil yettinchi iyul kuni nikita sergeyevich xruchov bu guruhga bosh qilib armiya generali isa aleksandrovich pliyevni tayinlaydi piliyevni rasmi ham bor isa aleksandrovich pliyev malinovskiyning ma'ruzasini eshitgan markaziy qo'mita prezidiumi bir ovozdan operatsiyani boshlanishiga ovoz beradilar ko'rdingizmi bularni nimasini mana pliyev mana shu kishi kubadagi sovet qo'shinlarini boshqargan o'zi bu kishi nima bo'lgan asli chechenmi dog'istonmi shunaqa kavkazlik bo'lgan asli kelib chiqishi u xarakteri ham jangvar jangovar nihoyatda jangovar mana shu kishi aytganku o'zi mana o'sha nimada ham qatnashgan bu ikkinchi jahon urushlarida ham e mayli keyin bu kishi haqida bir alohida ko'rsatib qolamiz mana shu nima bo'yicha kubaga boyagi reja bo'yicha alohida maxfiy operatsiya ishlab chiqariladi bu operatsiyaning nomi anadir operatsiyasi deb ataladi anadir operatsiyasi eslab qolinglar bu nihoyatda maxfiy operatsiya edi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning iyunida sssr quruqlik e, qo'shinlari bosh shtabi maxfiy anadir operatsiyasini ishlab chiqaradi bu operatsiya rejasini sssr marshali bagramyan ishlab chiqqan bagramyanni boshchiligida shtab ana xuddi natsistlar haligi ishlab chiqqandiku barbarasa planini hmm. bular ham bagraman boshchiligida ana shunaqangi maxfiy anadir operatsiyasini ishlab chiqadilar operatsiya rejalariga ko'ra sovet qo'shinlari va raketalarining joylashuvini sezdirmaslik va aqshni chalg'itish uchun e, boshqa nimalar ishlab chiqarilb chiqilgan qarang aqshni bildirmaslik kerak bu raketalar joylashgunicha ham o'sha yerga borib o'ylab ko'ring ellik ming armiya e, yuzlab raketa tanklar joylashishni aqsh sezmasligi kerak buning uchun qanchalik maxfiy operatsiya bo'lishi kerak ya'ni aqshning oldida shunday aqshni oldida aqsh butun flot dunyoda butun flotni butun okeanlarni nazorat qiladi amerika aviatsiya u yoqda <laughs> baxtiyor <laughs> aka <laughs> masalan atlantika okeanida aqshning nechinchi floti yuradi suzadi e, ikkinchimi adashmasam to'rtm maylide bir floti atlantika okeand shunday qanday undan sezdirmay o'tib ketmoqchi bo'lishga shunga hayronmanda chalg'ituvchi <laughs> rejalar deyaptida bu yerda xuddi bir nima deydi haligi savdo kemalariga o'xshabb shakar olib ketmoqchida neft olib borayotganday qilib aldamoqchi amerikani xullas e, amerikani chalg'itish usullari ishlab chiqiladi barcha sovet askarlari va zobitlari aldanadi ellik ming askar bittasi ham bilmaydi u yoqqa ketayotganligini Kuba kubaga ketayotganlaria <laughs> hech kim bilmaydi bu bu ixtiyor aka o'sha sovet mamlakati o'z odamlarini qanchalik o'sha qo'shtirnoq ichida yaxshi ko'rganidai qanchalik sevishidanda bu chunki u yerga borsa xudo biladi o'zi nima bo'lishi mumkin agar urush boshlanib ketsa birinchi o'ladiganlar ular o'zi aiq birinchi foiz xruov bormaydiku xruchov bormaydi boshqa aar bormaydi to'ppa to'g'ri buni qarang bironta askar va zobit bu operatsiya rejasi haqida hech narsani bilmasdi barcha sovet va askar va zobitlariga nima go'yoki ular chукоtkaga ketayotganlariga ishontiriladilar chukotkaga ketyapsizlar kubaga emas ikkalovi rosa bir tarafdada hayron qolasanda chukotka qayoqda u kuba qayoqda chukotkaga qanday o'tishmoqchi yoki atlantika a yo'q ixtiyor aka bu yerda mantiq bor mantiq bor chunki agar ular yevropa qismidan olib ketayotgan bo'lsa raketalarni ayn ya'ni ular atlantika okeani orqali janubga tushadi shunday va o'sha yerdan chukotkaga chunki endi shimol qotgan tushundingiz endi shimol muzlagan bo'ladi demak janubdan yurishni o'ylashgan lekin judayam g'alati baribir g'alati bu operatsiyani haqqoniyligini imitatsiya qilish uchun portlarga atayin qarang shuba va dublyonkalar ortilgan kemalar kira boshlaydi xuddi shimoldan shuba va dublyonkalar olib borayotganday o'sha chuкotkaga ketayotganlar aldashni qarangda biroq bunday keng masshtabli operatsiyani aqsh razvedkasidan baribir yashirib bo'lmas albatta shuncha dublyonka nima qiladi deydida endi amerika nima u ahmoq emasku sizga yana chukotkaga qancha odam bor u yerda o'zi xudo biladi ha shunday chunki kuba osmonida amerika qo'shma shtatlarining razvedkachi samolyotlari u o'n ikki shuni ko'rsatib yuboring razvedkachi samolyotlari tinimsiz izg'ib uchib yurardi sovet rejasiga ko'ra albatta bu inobatga olingan va raketalarni joylashtirish uchun e, kerak nima deydi kerakli nimalar ishlab chiqarilishi kerak edi baribir amerika nimasini aldash kerak edi samolyotlarini raketa va boshqa harbiy texnikalarni kubaga olib borish uchun severomorsk va to sevistopolgacha bo'lgan oltita port tanlab olinadi sssr hmm. demak boltiq va o'sha qora dengizlar orqali chiqib ketyaptilar qo'shinlarni olib borish uchun sakson beshta kema ajratiladi endi savdo kemalari ka kamuflyaj almashtiriladi sovet xalqiga berilishi kerak bo'lgan pullar ne'matlar hammasi mana shunday hmm. bekorga sarflab yuborgan shundayda bu buyoqda bechora odamlar paxta teraman deb arzimagan oylikka xullas qo'shinlarni olib borish uchun sakson beshta kema ajratiladi bironta ham eng qizig'i bironta ham kema kapitani rejadan voqif emasdi sakson beshta kemadan bittasi ham bilmaydi aniq nima uchun ketayotgan <laughs> sovet ittifoqi boya biz aytdikku qo'shtirnoqchida o'z odamlarini sevadi ikkinchisidan juda yam ishonadi juda ham ishonadi haqiqatdan ishonadi rostdan ham ular kema bortida qanday qurollar borligini mutlaqo bilmaslar har bir kapitan muhrlangan paketni oladi hmm. bu paket faqatgina dengiz okeanga chiqqandan den keyin ochilishi kerak <laughs> atlantikaga chiqasan keyin ochasan keyin qayorqa borishing aniq bo'ladi hmm. <laughs> kallani ishlaganini qarangda aytib qo'ymasin deyapti shekilli haqiqatdan juda ishonganda o'zini xalqiga e, xullas boyagi konvertdagi buyruqlarda kema kapitanlariga kubaga qarab yo'l olish va nato kemalari bilan iloji boricha to'qnashmasdan qochish buyruq berilgan edi hmm. nato kemalari agar hmm, to'xtatadigan bo'lsa qochish yoki ularni iloji borichakehlik avgust yeah. boshida kubaga birinchi sovet kemasi keldi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil avgustning boshida kubaga birinchi sovet kemasi keldi ya'ni birinchi sovet kemasi deganda siz harbiyni nazarda harbiy boyagi reja bo'yicha o'sha reja bo'yicha birinchi sovet kemasi keldi sakkizinchi sentyabr qarang demak bir oy davomida kelganda oson emasda okeandan yuzlab kemalar gavanaga ilk ballistik raketalar partiyasi keltirildi sakkizinchi sentyabr kuni gavana poed poytaxtga ballistik raketalar olib kelib boshlandi bu o'rtacha uzoqlikka uchuvchi ballistik raketalar edi ikkinchi partiya esa o'n oltinchi sentyabr kuni keladi ko'rdingizmi sovet qo'shinlarining shtabi gavanaga joylashadi albatta poytaxtga joylashadi shtab bo piliyev boshchiligidagi ballistik raketalar divizioni kubaning g'arbiy qirg'oqlariga endi to'g'rida boshqa qaysi g'arbiy qirg'oqiku amerika bilan to'g'ridan to'g'ri san kristabal qishlog'i yoniga va kubaning markaziga joylashtirila boshlanadi ya'ni kasil degan portga asosiy qo'shinlar ham raketalar atrofiga ya'ni kubaning g'arbiga joylashtiriladi kubaning sharqi ham har ehtimolga qarshi e sharq endi sovet sssr tarafga tomonga qaragan sharqi e u yerga ham har ehtimolga qarshi bitta ya'ni qanotli raketa va moto o'qchilar bitta rotasi qo'yiladi u chunki orolni u Ailene... Guant yerda guantanamo turibdi u yerda aqshning bazasi bor u uh, yerda shunday shunday aqshning kubadagi harbiy dengiz bazasi bo'lmish guantanamaga bor yo'g'i yuz kilometr masofa qol yani. albatta sovet qo'shinlari mana shu raketalari guantanamaga qaratib qo'yiladi tasavvur ta qiling xullas bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil o'n to'rtinchi oktyabrda sssr deyarli o'sha qirqta raketani hammasini kubaga olib kelib o'rnatishga muvaffaq bo'ladi ko'rdingizmi o'n to'rtinchi oktabr o'la ikki oy bir yarim oyda amerika sovet ittifoqi o'sha kubaga o'sha qirqta raketasini olib kelib o'rnatishga muvaffaq bo'ldi xo'sh endi amerika nima qilyapti <coughs> ha mana bu nimalar o'sha razvedka ma'lumotlariga ko'ra o'sha şey, o'n to'rtinchi oktyabr bu eng haligi mana joylashtirgan qarang o'sha kuni demak amerika razvedkasi allaqachon aniqlab anıqla. boyagi nimaga bera oldi ma'lumotlarni to'ppa to'g'ri bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil o'sha oktyabrida markaziy razvedka boshqarmasi ya'ni sru maslahatchisi kuba qirg'oqlarida futbol maydonlari paydo bo'lib qolganligini ko'rib tashvishga tushganligini aytadi futbol maydoni paydo bo'lib qolibdi kubani qirg'oqlarida <laughs> futbol maydoni e, bu albatta razvedka boshqarmasidagi mutaxassislarni hayron qoldiradi birinchi e, kuba xalqi futbolni umuman yaxshi ko'rmaydiku ular beysbol sevadigan xalq ana tahlilchilar nimaga kerak mana tahlil ko'rdingiz e, merabe tahlilchisi sovet harbiy bazasini paydo bo'lganligini aytadi sovet ular futbol o'ynaydi futbol o'ynaydi sovetlar kuba futbol o'ynamaydiku kuba boks o'ynaydi boks tushadi beysbol o'ynaydi qarang mana hurmatli nurbek mana tahlilchilarni qarang nimaga kerak ya'ni, yani ne kubada nega futbol maydoni paydo bo'ldi axir ular futbol o'ynamaydiku judayam endi agar o'zbekistondan ko'proq odam bo'lganda choyxona paydo bo'lardi <laughs> undan ham bilib qolardim сразу bilib olardim merabe tahlilchisi sovet harbiy bazasini paydo bo'lganini aytadi ammo keneda bunga aniq dalillarni talab qiladi keneda hali ishonmaydi prezident albatta aqshning natijada aqsh boyagi razvedkalarni kuchaytiradi samolyotlarni u ikki samolyotlari kuba osmonida tinmay ucha boshlaydilar ular kubadagi sovet pozitsiyalarini aerofoto suratlarga ola boshlaydilar mana shu suratlarga suratlargah biroq shunday bo'lsada to'rtinchi sentyabr kuni kongressda qilgan nutqida e, ya'ni o'sha prezidentni kubada hech qanday hujumkor raketalarni yo'qligini aytadi kim e, kennedi ya'ni hali ishonmayaptida sovet ittifoqi bunchalik ko'p qurolni i raketalarni bu yoqqa olib kelishi mumkin emas ya'ni hech maxfiy tarzda aytmasdan qanday mumkin emas aslida esa sovet mutaxassislari allaqachon to'qqizta pozitsiyani qurishga muvaffaq bo'lgandilar o'sha knada e hali yo'q deb o'ylab turgan bir paytda ulardan oltitasi p o'n ikki raketalari uchun uchtasi esa to'rt ming kilometrga uchadigan boyagi p o'n to'rt uchun edi ko'rdingizmi uchta pozitsiya aniq amerikani uradigan raketalar turibdi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning sentyabrida amerika qo'shma shtatlari samolyotlari ikki bor kuchli razvedka fot, e, boyagi fotosuratlarini olib oladilar va o'n to'rtinchi oktyabr kuni parvozlar nima ikkinchi beshinchi sentyabr kuni parvozlar to'xtaydi to o'n to'rtinchi oktyabrgacha bu bir tarafdan ob havoning buzilishi bilan bog'liq edi ya'ni boyagi tornadolar shamollar amerika samolyotlarini nima deydi keyin sovet zenit raketalari o'rnatilganda keyin edi shundan ham xavotir oladi Hmm. ya'ni u tushundi razvedka olib keldi demak sovet zenit raketa zenit e, sistemalari turibdi u yerda shuning uchun u xavfsiradi va e, bundan tashqari havo buzuq bo'lgandan keyin fotosuratlar ham foydasi yo'qda uni uchgandi shuning uchun beshinchi sentyabrdan to o'n to'rtinchi oktyabrgacha mana ko'rdingizmi qanday hmm. qanda o'n to'rtinchi <laughs> oktyabr kuni esa aqshning harbiy razvedka samolyoti u ikki e, qirq sakson deb nomlanuvchi o'sha strategik bombardimonchi samolyoti uh, nima deydi kaliforniyadan uchadi o'sha kubaga qarab mayor richard heyzer degan edvards avia bazasidan kubaga qarab uchadi va o'sha meksika ko'rfazidan besh soat davomida parvoz qiladi shuna mana shunaqa samolyotda ko'rdingiz nimadagi besh soat davomida meksika ko'rfazidan uchadi ertalabki soat yettiu o'ttiz birda mana shu samolyot kubani janubidan tosh shimoliga qarab to'liq uchib suratga oladi janubidan tosh shimoligacha to'liq uchib yuzlab suratlarni oladi shunda suratlarda taka taka san kristobal baxiya honda shaharlarini boyagi heyzer o'n ikki minutda ya'ni ellik ikki kilometrda uchib o'tadi floridadagi bazaga qo'ngach hezer plyonkalarni markaziy razvedka boshqarmasiga topshiradi 15 oktyabr kuni markaziy razvedka boshqarmasi analitiklari foto plyonkalarda sovet balistik raketalari p 12 kubaga joylashtirilganligini to'liq tasdiqladilar. ko'rdingizm kubaga demak to'liq tasdiqlanadi 15 oktyabr kuni o'sha raketalar joylashganligi o'sha kuniyoq kechasi bu axborot aqshning yuqori harbiy rahbariyatiga yetkaziladi o'n oltinchi oktyabr kuni ertalab esa bu axborot aqsh prezidenti e, kenediga beriladi sakkizu qirq beshda ertalab bu kas, bu prezident uchun shok shokka tushadi prezident demak sovet raketalari to'liq kubada joylashtirilgan shundan so'ng kennediuba kubaga uh, kuba razvedka qilishni kuchaytirishga buyruq beradi va kubaga har kuni g'ayratxo'ja oltitadan amerika samolyoti ucha boshlaydi kuba osmonidan har kuni ixtiyor aka boya ham so'ramoqchi bo'ldim shuni kubani pvosi bo'lmaganmi yo'q pvosi bor sovet pvosi ham bor lekin ular hali o'zini bildirmaslikka ta'minlamoqchida qanday bildir bemalol uchib hamma narsani syomka qilib ketadigu aytyapmanku ki, syomka qilyapti bular iloji boricha hali hamma qurollarni olib kelib olmaguncha urushni boshlamaslik maqsad uni hozir bittasini urib tushirsangiz urush boshlanib ketishi mumkin xullas hmm. bir oy davomida to'qsonta amerika samolyoti to'qson marta parvoz qilib kubadan boyagi razvedka suratlarini axborotlarini olib aqshga ah, uzata boshlaydilar rostdan ham sovet raketalari kubaga joylashtirilganligi endi aniq bo'lgan edi aniq bo'lgandi joylashtirilganigi aqsh prezidenti oq uyda maxfiy kengashda maxsus maslahatchilar kengashini chaqirib yig'ilish o'tkazadi bu rasmiy ham bor nima nurbek bu o'n to'rt kishidan iborat ijro komita, qo'mitasi deb nomlangan ekskom e, deb ataladi aqsh mana mana shu surat mana knad osha maslahat nimasini qilyapti aqsh milliy xavfsizlik kengashi a'zolari va yana bir nechta işte, maxsus vakillar taklif qilingan yuqori doirali mutaxassislardan iborat kengash edi qo'mita muammoni hal qilishning uchta taklifini beradi prezidentga hayratxo'ja hmm. prezident so'raydi nima qilamiz sovetlar joylashdi hmm. nima qilamiz desa mana shu uchta taklif beriladi harbiylar tomonidan endi faqat harbiylar emas yuqori ekspertlar tomonidan birinchi taklif g'ayratxo'ja sovet raketalarini aniq zarbalar bilan o'qqa tutib yo'q qilish kubada hmm. kubaga zarba berish va yo'q qilib tashlash bu birinchi taklif ikkinchi taklif kubaga to'liq bostirib kirish va keng miqyosdagi harbiy harakatlarni boshlash kubaga desant tashlab hujumga o'tish va uchinchi taklif kubani suv orqali qamal blokada qilish hmm. zudlik bilan kubani bombalash varianti ham mana shu nimalar ichida bor edi lekin bu darrov e, rad etiladi kubani bombalash darrov hmm. rad etiladi Iı, bu bmtga murojaat va vaqtni boy berish bilan ham bog'liq deb qaralgan edi albatta bmtdan ruxsat so'raladiku rezolyutsiyasi boshqasi e, endi real variantlar sifatida diplomatik choralar emas balki faqat harbiy choralar ko'rilmoqda edi ko'rdingizmi diplomatik choralar bo'ldi endi ish bermasligini keneda ham tushunib yetardi e, bahs va ancha munozaralardan so'ng kubani dengiz qamali qilishga prezident shu e, qarorni qabul qiladi boshqa ikkita qarorni yo'qqa chiqardi ya'ni e, kubaga hujum qilish va kubani o'qqa tutishni e, rad qildida faqat blokada qilamiz dedi kemalar bilan o'rab olamiz qurshovga olamiz kubani degan taklifga prezident rozilik beradi uchinchi taklifga e, <coughs> xullas shtablar e, ittifoqi e, ittifoqi umumiy qo'mitasining raisi general maksfel taylor shuni ham rasmim bor edi maksfel teyral va aqshning harbiy havo kuchlari shtabi boshlig'i kertes lemey general kertes lemey zudlik bilan kubaga bostirib kirish taklifini oldinga surayotgan edilar ikkalasi yastribda boyagi aytganingiz qirq yilyishu bularga faqat urush bo'lsa borad urush farqi yo'q darrov kubaga kiraylikda yanchitib tashlaylik deyapti ular prezidentni ko'ndirmoqchi bu ikkalasi rosa bosim o'tkazadida mana shu harbiylar ken edi bechora urush mana Max uh -huh. uh -huh. nin, uh, uh -huh. bu menimcha maks taylor hali keyingi ko'rsatuvda aytib o'tamiz kennedining xrushovga xati bor bu xatida o'sha kenedi aytgan haligi uh, <coughs> nima degan nikita sergeevich yoki uh, janob xrushov deganmi uh -huh. to'g'ri tushuning degan mendagi qirg'iylar urushni istayapti shunday lekin biz aqlli odamlarmizku degan ma'noda bir haligi ya'ni buni oldini olishimiz kerak degan ma'noda bir xat yozgani ham shunday bu yerda xruchov baribir amerikani o'sha davlat tizimini baribir yaxshi bilmaganmi deymanda sovet rahbariyati prezident degani bu hamma narsa qo'lidan keladi degani emasku o'sha grozniyda xuddi shunday ykaterinagamidi elive yelizavetaga sen san, san, <laughs> a, de, gyaldey, gyaldey bu parlamentingdan so'rar ekansan нормальный hukmdor emas ekansan degande gapda bu seni malikaliging qayerda qoldi degan malikaliging qayerda qoldi agar bir to'da savdogarlarga deydimi haligi qarollarga quloq solsa ularga quloq solsang bular ham xuddi shunday kenediyni o'zi hal qilib tashlaydi desa u yerda kenediy aytadi yo'q bu yerda deydi boshqalar u chunki kongress bu demokratiya <laughs> bu yerda u kennedini bir o'zi hech narsani hal qilolmaydiku hozir ham mana ko'pchilik o'ylaydi bayden boshqa u hamma narsani hal olmaydi bu demokratiyani boshqacha tushunishadi avstraliyada endi mana yutgan partiya hukumatga keladiyu parlamentar respublika nurbek shunaqa holat bo'lgan ichki ishlar vaziri o'sha yutgan partiyadan odam hmm. tayinlanganda keyin qaysidir politsiyachini o'sha politsiya tizimidagi qaysidir xodimni ishdan bo'shatinglar degan hmm. bizning biz, biz, tilda kadrlar bo'limi ularni tilida bilmadim echar deydimi bular desa u aytgan ekan janob vazir degan ekan siz kelib ketadigan odamsiz degan hmm. lekin Bula bular ishlaydi o'shaning uchun bularga xalaqit qilmaylik degan ya'ni ular kadroviy shunday boyagi haligi politsiyachilar butun tizimdagi vertikal bo'yicha gorizontal bo'yicha ular shunga maxsus ta'lim olgan lekin endi vazirlar har haqiqatdan ko'rasizku chet elda masalan buyuk britaniyada ham bir qarasang ichki ishlar vaziri bir qarasang tashqi ishlar vaziri bir qarasang savdoga o'tib ketadi kommunalga o'tib ketadi shunga o'xshab kenedi ham u yerda hamma narsani hal qilmaydi aksincha kenediy ketishi mumkin lekin u yerdagi harbiylar qoladi qoladi ular qoladi to'ppa chunki ular mutaxassisku chunki ular mutaxassis ular qoladi u yerda ular qoladi haligi aytib bergandimmi boris nikolayvich yelsin bilan e, nemsov e, ikkalasi shvetsiyaga boradida stokgolm mm -hmm. e, poytaxt endi qirol mehmon qilyapti saroy katta o'sha stokgolmni saroyi borda qirolni pastda ostanovka bor ekan odamlar endi ostanovka shovqin suron bo'ladiyu derazani endi ochiq bo'lgan shovqin suron eshitilgan pastdan keyin qirol hijolat e, tortibdi endi janob yani, prezident debdi shu bir necha bor shu aytdi mana u lekin stokgolmnimasi ko'nmayaptida parlamentisi shahar hokimiyati bekatni ko'chirishga ko'chirishga ko'nmayaptida ular nima o'tkazibdi nima referendum o, o, referendum xalq ko'nmapdi desa e, e, yelsinda nemsovga qaraydida e, deydi bu deydi o'zi haqiqiybu qirol debi qirol o'zi rost ekanmi bitta ostanovkani ko'chir olmasam qanaqa qirol deydi shunaqada ularda yevropada demokratiya <coughs> shunday qilib boyagi harbiylar zudlik bilan kubaga bostirib kirishni taklif qiladilar ammo ularning nima deydi ularning fikricha sovet ittifoqi jiddiy qarshilik ko'rsata e, olmaydi deb o'ylayotgandida ular hali yoki hali yetib kelmagan asosiy qismlari ularni <coughs> bemalol majaqlab tashlashimiz mumkin deyapti e, dastlab yirik qo'shinlar floridada to'planishi kerak edi ya'ni floridaga ya yirik qo'shinlarni to'plashga baribir buyruq beriladi Uh, harbiy yastrib ya'ni boyagi qirg'iylar prezidentni sovetlar uh, sovetlar yana ya, raketalarni joylashtirishga ulgurmasidan kubani to'liq yo'q qilib tashlashga chorlayotgan edilar ya'ni shoshirayotgan edilar o'sha paytda hatto uh, nima deydi aqsh razvedkasi hali ham kubada sssr ko'p qo'shin va texnikaga ega emas deb hisoblayotgan edilar ko'rdingiz eka uh, haqiqata sovet ittifoqining uh, nima deydi strategiya taktikasi ham juda kuchli bo'lgan ixtiyor <laughs> aka chunki aqshning oldida aqshning yonida mana shuncha ishni qilib yuborish uchun har haqiqatdan aqlli odamlar bo'lishi kerak albatta uni operatsiyani demak juda yaxshi mukammal mutaxassislar buni jiddiy ishlagan bu yerda anadir operatsiya juda mukammal ishlangan rostdan ham chunki mana aqsh razvedkasi hali ham bilolmayapti qarang bundan tashqari amerika razvedkasi hali sovet ittifoqini o'n ikkita luna kompleksli sovet yadroviy raketalari ham borligini bilmas edilar bu raketalar allaqachon kubaga keltirilgan va general plievning buyrug'ini kutib o'tirgan edilar ko'rdingizmi ya'ni yadroviy kallaklar raketalar, unikta unikta raketalar ham tayyor luna kompleksli sovet raketalari ham tayyor bundan tashqari orolga tushadigan aqsh desantlarini ham sovet yadroviy zarbasi kutishi mumkinligi ham e'tiborga olinadi u hmm. otadida ularga farqi nim hmm. <laughs> aqsh tomoni lekin amerikada ham baribir razvedkasi nima deydi ha buni o'sha o'tgan ko'rsatuvda menimcha anavi qildim sovet razvedkasi aytuvdimku ay sssr kgbsi nima uchun ishdan olib tashlangan degundingizku haligi serov mana shu katta proval bo'lganda sssr razvedkasida hmm. oleg vladimirovich penkovskiy degan odam bo'lgan bu odam haqida bir ko'rsatuv qilsak bo'ladi nurbek shu odamni rasmini qo'yganman bu odam aqshni josusi bo'lgan juda katta promax mana shu yerda yerdakgb ya'ni sovet bizni amerika nimaga црe markaziy razvedkaga ishlagan va buni biznikilar o'tkazib yuborgan biznikilar o'tkazib yuborgan o'shandan keyin bai bu bu davlatni aqshni oldida yalang'ochlab qo'ygan shunday mana shu penkovskiyni juda ko'p qimmatli ma'lumotlari keladi kuba bo'yicha ko'rdingiz sovet razvedkasini ichidagi odam boyagi sotib berganda ko'p ma'lumotlarni nurbek bir ko'rsatuv qilishimiz kerak qo'shtinoq ichida sotqinlar degan bir katta hmm. mavzuda ya'ni sotqinlar degan u tarafdan ham <coughs> bu tarafdan ham olamiz chunki sotqinlik qanday bo'lishidan qat'iy nazar u yomon shunday mana shu odam o'sha penkovskiy sovet razvedkasini jozusi aqshga ishlagan amerika razvedkasiga qanday qilib buni verbovka qilgan endi bu, en bu alohida bir ko'rsatuv qilamiz shunday bo'lsada amerika baribir sssrdan bir necha barobar ustunlikka ega bo'lgani uchun e, ular xrushovni aqshga firib berayotganligini ham sezib turardilar ya'ni bu nima deydi e, nima deydi haligi sovet ittifoqini nimasi avanturasi deb hisoblayotgan bu rostdan ham avantura edida g'ayt' bu avantura edi to'g'ri amerikani besh o'nta shaharini portlatishing mumkin urush boshlanishi mumkin lekin o'ylamaysan ertaga butun sovet ittifoqi zarbaga uchraydiku butun yevropadagi yaponiyadagi janubiy koreyadagi raketalar hammasi sssrga uchadi undan tashqari mingta samolyot tayyor turibdi ssrga uchishga bu avantura bitta kubani deb butun butun dunyo yadroviy xavf ostida u faqat sssr bilan aqsh bo'lsa mayli u yevropaga otiladi turkiyaga otiladi ketdida bizga uchib keladi raketalar kerak bo'lsa o'zbekistonga bu qanday dahshat bitta a shu ahmoq bir ikkita deb dunyo qanaqangi ahvolga tushishi mumkin aqsh kongressi kubaga intervensiyani aqsh kongressi afsuski yoqlayapti men kongressdan kutmagandim shu narsani yo'q ixtiyor aka nega kutmagansiz axir afyun urushida buyuk britaniya parlamenti nima degan edi to'g'ri ichida aqlli odamlar ham bor edi bunga qarshi chiqqan lekin xitoy narkotik sotishni taqiqlagani uchun unga urush ochishni taklif qilgan parlamentariylar hmm. lordlar lordlar kongresana endi mana aqsh kongressi kamdan kam bir bunday xarajatga anaqa qiladida lekin bu yerda butun bir avanturaga ruxsat beryapti shunga endi buni tushunish kerak ixtiyor aka chunki aqsh shu darajada o'zini yuqorida sanaganki qanday qilib deyapti meni oldimda meni burnim burnimni tagida sotsialistik davlat kommunistik ya'ni ssrning vakili o'tiribdi menga yana sakrayapti yana dahshatku bu kongress to'liq yoqlaydi urushni bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilin yigirma yettinchi sentyabrida aqsh kongressining ikki palatasida ham e, ikki palatasi qo'llab quvvatlayapti qarang yuqori va quyi palatasi ham ikki yuz o'ttizinchi rezolyutsiyasi qabul qilinadi unga ko'ra aqsh prezidentiga kubaga qarshi kuch ishlatishga to'liq ruxsat beriladi bo demak gap kendiyni o'zida qolyapti kenediyni o'zida qolyapti to'rtinchi oktyabr kuni aqsh kongressi aqsh hukumatiga kubaga qarshi amerika davlatlari tashkiloti amerika davlatlar tashkiloti bilasiz butun janubiy amerika shimoli o'ttiz beshta davlat kiradi ana shu amerika davlatlar tashkiloti kuchi bilan bostirib kirishni maslahat beradi ya'ni ya'nihaligini oqlash uchun ya'ni, yani, yani birlashgan millatlar tashkiloti oldida ham amerikani bosqinchi sifatida ko'rsatmaslik uchun bu butun amerika davlatlari E, nimasi bilan ligasi bilan boyagi hujumni amalga oshirishni maslahat beradi kenedi ikkilanayotgan edi juda yam ikkilanayotgandi u kubada bo'lmasa bu to'qnashuv albatta berlinda bo'lsa ham boshlanib ketishidan cho'chiyotgandi kubada balki boshlanmasligi mumkin lekin u yoqda boshlanib ketish aniq berlinda germaniyada xullas shuning uchun prezident eng optimal variant aqsh mudofaa ministeri robert maknamarani taklifi shuni yani ham ko'rsatib yuboring maknamarani bu ham katta rol o'ynagan o'sha krizisda ya'ni inqirozda kubani suvdan qamal qilish rejasini ma'qullaydi eng optimal variant shu deydi keneda boshqa iloji yo'q agar urush boshlasak hozir aniq boshlanib ketadi undan ko'ra qamal qilaylik yog'i birga bo'lar deyapti vaqtdan yutiladi vaqtdan yutiladi deyapti e, kubani qamal qilish rejasi ma'qullandi o'n sakkizinchi oktyabr kuni aqsh prezidenti keneda bilan ssr tashqi ishlar ministri gramika va sssrning aqshdagi elchisi anatoliy dabrininlar uchrashuvga keladilar prezident bilan uchrashishga keladi sovet delegatsiya nimasi gramika bilan n dobrinin ya'ni endi o'sha krizis inqirozni maslahatlashish ya'ni shart nima deydi kelishish aytishlaricha bu uchrashuvda gramika kubada sovet raketalari borligini keskin rad qilgan ekan chaqirilganda demak ular prezident tomonidan chaqirilgan lekin gramika rad qilibdi yo' q uni hech qanaqa yo'q u yolg'onchida sistenalar quryapmiz u yerda biz o'sha neft to'ppa to'g'ri shakar zavod quryapmiz shakar zavod quryapmiz gramikaning esdaliklarida esa bunday deyilgan ekan aqsh prezidenti kuba haqida ham kam gapirdi asosan berlin masalasida gapirdi aqsh adliya ministri robert kennedi bu bilasiz prezidentning ukasi robert kenneda bilan uh, bosh prokuror bo'lgan ha bosh prokuror to'ppa to'g'ri robert kennedi konfidetsial uh, uchrashuvda grau razvedkasi boshqarmasi ofitseri balshakov qarang balshakov uh, bu maxsus o'sha uh, kgbni nimasi tashqi razvedkami tashqi razvedka gru ya'ni yo'q uzr tashqi razvedka emas u svr edi razvedka bosh boshqarmasi bosh boshqarmasining ofitseri balshakov ham kenneda bilan uchrashadi robert kenedi bilan uh, ssr u ham kubada ssr quroli borligini rad etadi juda g'alati <laughs> ekan ular tan olmayaptida g'ayrat' shunisi bor tan olsa tan olsa endi urush boshlanib ketishi mumkink xullas o'n to'qqizinchi oktyabr kuni navbatdagi nima deydi parvozdan keyin u ikki kubada il yigirma sakkiz eskadrilyasi qanotli raketalar divizionining floridaga qaratib qo'yilganligini isbotlovchi fotosuratlarni ko'rsatadi mana to'liq ko'rsatya bor mana turibdi yigirmanchi oktyabr kuni kechasi kuba blokadasi uchun prezident keneda davlat kotibi e, din rask mudofaa vaziri robert maknamara va bmtdagi aqshning elchisi e, edlay stivenson e, bilan uchrashib e, maslahatlashadi va ular o'sha blokada boshlanishiga ovoz beradilar endi yani nima qilamin boshlaymiz tamom <laughs> ammo xalqaro huquqlar bo'yicha qamal bu urush akti hisoblanadi bilasizku qamal degani bu deyarli urush boshlanyapti degani endi buni huquqiy bir nimasini e, tasdiqlatib olish kerakda birlashgan millatlar tashkiloti uh aka -huh. keling shu joyda ko'rishsin yakunlaymiz uh -huh. ya'ni mana shu joyi bu asli ikkinchi qism qismqism qamalning boshlanishi va uh, ya'ni urush aktiv fazadan endi qamal fazasiga o'tyapti qamaldan keyin bu uh, demak inqiroz tugashigacha bo'lishi tugashigacha biz alohida ko'rsatuv qilamiz chunki undan uyog'i ham kamida bir yarim soat o'zi aslida chunki <laughs> u yerda sovet kemalari bilan aqsh uh, kemalarining hmm. to'qnashuv to bo'lib ketay deydi sal qoladi ozgina qoladikii to'qnashuv bo'lib ketadi hurmatli muxlislar keyin ko'rsatuvga biroz qiziqtirib qo'yish uchun aytamiz ozgina hmm. qoladi to'qnashib ketishiga demak orada juda yam ko'p shundan keyin o'zi qizil telefon tushunchasi paydo bo'ladi bu hmm. sovet ittifoqi va aqsh hmm. prezidentlari o'rtasida qizil telefon ya'ni ular tushundiki ular haqiqatdan tushundi bu jiddiy masala ekan hmm. ya'ni ikkita uh, yadroviy saltanat o'zini uh, bunday tutishi noto'g'ri bo'lishini tushunib yetishadi alhamdulillah va jahon uchinchi jahon urushidan qutulib qoladi shuni ortidan va bu qanday amalga oshgan qamal nima edi buning va nimaning evaziga qanday shartlar evaziga Uh, inqiroz barham topdi kim qayerdan qanday raketalarni olib ketdi ishoning faqat sovet ittifoqi emas aqsh ham keyinroq raketalarni olib chiqib ketadi boshqa bir yerdan bular mm -hmm. haqida siz bilan keyingi ko'rsuvda gaplashamiz endi savollar bor edi ko'proq uh, savol ixtiyor mm -hmm. uh, aka bugungi xrуshov haqidagi ko'rsuv bo'yicha savollar bo'lyapti endi mm -hmm. hammasi uh, hurmatli muxlislar uh, fikratdagi ko'rsuvlar pullik bo'lmaydi <coughs> ya'ni mana shu vaqtgacha tayyorlanayotgan uh, shu tempda deymizku Uh, ya'ni shu hajmda mana uh, tayyorlanayotgan ko'rsatuvlar shunday davom etadi undan ortiqchasi deydiku ya'ni undan ko'proq hmm. uh, ishlangan qismi bo'yicha alohida bir mavzular tanlab olinadi lekin ishoning u um, mavzular uh, hamma bilishi shart degan uh, bir grif bilan emas aslida deylik uh, masalan mana uh, haqiqatdan jamiyat uchun zarur bo'lgan mavzularda a, dasturlar qilish munosabat ilmiy ko'rsatuvlar bo'lsin bular hech qachon pullik bo'lmaydi. bunday gap yo'q hurmatli muxlislar faqatgina bu, bu ayrim mavzulargina mana shunday olib chiqilishi mumkin savollar bo'lsa o'sha yerda pochta ko'rsatilgan yani, telefon raqamlari ko'rsatilgan barchasi juda qulay oddiy qilib qo'yilgan va bu butun jahon tajribasida bor masala deylik bu o'sha g'arbda ko'rasizmi yoki mana rossiyada ko'rasizmi bu ommaviy axborot vositalari uchun normal bo'lgan holat ixtiyor aka salomat bo'ling rahmat xayr